بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوال جواب ركنمزدن بعض صحبتلارنا gaplashamiz inshaalloh dolzarb mavzularga aloqador bo'lgan savollarimizga ham inshaalloh biroz teginib o'tamiz. Telegram botimizga kelgan savollardan biri Qur'oni Karimda oyati karima haqida so'rabdilar. Bismillahirrohmanirrohim. Aziz degan profildan bir birodarimiz aytayaptilar. Assalomu alaykum. Alloh taoloning Voqiya surasidagi peshqadamlar deya zikr etiluvchilar kimlar deb so'rayaptilar. Alloh subhanahu va taolo Voqiya surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Was-sabiqunas sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin va qalilun minal akhirin deydi. Ya'ni bu oyati karima avvalida jannat jahannam haqidagi qiyomat hisob kitoblari borasidagi voqealar haqida so'z yurata turib Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunidagi inson toifalarining barchasi 3 jamoaga bo'linishligini aytgan. Va ashabul yamin ma ashabul yamin. Ashabi yaminlar, ya'ni o'ng taraf egalari va ashabu shimal chap taraf egalari va sabiqun peshqadamlar degan zikrni qilgan. Buni Ibn Kasir rahimahulloh o'zlarining tafsirul Qur'on asarlarida muxtasar shaklda quyidagilarni keltirgan ekanlar. Aytadilarki, qiyomat maydoni bo'lganda barcha insoniyat qayta tirilgan paytida odamlarning jamoasi 3 bo'linadi. Hisob kitob jamoalari 3 bo'linadi. Birinchi jamoat arshning o'ng tarafiga to'planadi. Bular jannat ahallari. Jannat ahallarining aksari shu o'ng taraf egalari hisoblanadi deydilar. Ikkinchi toifa jamoat ular arshning chap tarafida turadi. Bular jahannam ahlining aksarlari shu chap tarafdagi odamlardan kiradi, hisoblanadi. Undan keyin bir jamoat bor, u jamoat peshqadamlar deyiladi. Ular Rob subhanahu va taoloning huzurida peshqadam zotlar sifatida turadi. Ulamolarimiz bu peshqadam zotlarining kim ekanligi to'g'risida Ibn Abbosdan, Muqotildan, Ibn Sirindan, Imom Avzoiydan, Sufyon as-Savriydan, salaf ulamolarimizda ko'zga ko'ringan yulduz zotlardan turli xil rivoyatlar bor ekan. Umumiy muxtasarni aytib ketaman. Peshvo zotlarni Alloh subhanahu va taolo was-sabiqunas-sabiqun peshvolar, peshvolar, peshqadamlar, peshqadamlar deb 2 ta'kid bilan aytyapti. Bu ta'kidni bir qancha ma'nolari bor. Qur'oni Karim fasohat borasida inson zotining har qanday fasohatli, balog'atli allomasini tiz cho'ktirib qo'yadigan fasohatga ega. Qur'oni Karim bu fasohat bilan arab lug'atlarida, boshqa badiiy asarlarda uchramagan eng nodir, eng ajoyib uslubni qo'llaydi. Was-sabiqunas-sabiqun. Peshqadamlar va peshqadamlar. Shu gapni o'zida juda katta ma'no bor. Naqadar ajoyib, naqadar yaxshi joy olgan odamlar. Bularning maqomi havas qilarli maqom degan ma'nolarni oladi. Bir qancha ma'nolari bor. Ulaikal muqarrabun. Ana o'shalar eng muqarrab zotlardir. Muqarrablik Alloh subhanahu va taologa yaqin zotlardir. Aqidada Alloh subhanahu va taologa yaqinlik masofa
santimetr, kilometr bilan o'lchanmaydi. Alloh subhanahu va taologa muqarrab bo'lishlik, yaqin bo'lishlikning ma'nosi taqvo bilan, ibodat bilan, ma'rifat bilan, solih amal bilan Alloh subhanahu va taologa yaqin bo'linadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda insonlar ichida eng Allohning nazdida Allohga mukarram bo'lgan insonlarning sifati taqvo bilan o'lchanishligini aytgan. Ya ayyuhannas inna khalaqnakum min zakari va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arafu inna akramakum indallohi atqakum degan. Albatta albatta insonlarning sizlarning eng mukarraminglar Alloh nazdida eng hurmatga loyiq sazovoringlar taqvodorroginglardir degan. Taqvo kalimasi bugun biroz men noqulay vaziyat bo'lib qoldi. Bir yaqin birodarimizni yaqinlari bizga hurmat qiladigan samimiy savol javoblarida hech qanaqangi bir fitna, fasod, mot qilib qo'yaman degan maqsadni ko'zlamagan bir ziyoli doktor ukamiz bor ekanlar. Bu kishi taqvo haqida savol bergan ekanlar. Men haligi talpaning ichida qolib ketib qolib, ursa qator trollar bilan ya'ni gap otishib turganimda u kishini ham otib yubordim xullas. Ha, uzr so'rab qo'yibman. O'zlariga ham aytdim, sizga noto'g'ri ketibdi. Ya'ni u kishi mendan ilm nima bo'lardi, taqvo kerak degan ma'noni gapiryapti deb o'yladim. Odatda shunaqa qilishadi. Odatda ilmga yetisha olmagan, ilm to'g'risida qobiliyati yo'q, qobiliyati bo'lsa-da harakati yo'q, harakati bo'lsa-da samimiy ixlosi yo'q odamlar ilm o'qishlikdan o'zlarini chetga olib, endi amal taftish qilishga o'tib ketishadi. Oldin amal kerak, oldin taqvo kerak, oldin undo, oldin mundo deydi. Lekin men u joyda taqvo o'lchaydigan apparat kashf qildingizmi dedim. Aslida biroz qo'polroq yozibman. Lekin to'g'risi ham shu. Taqvoni o'lchaydigan apparat yo'q. Biz dunyoda nima ish qilishimizdan qat'iy nazar, odamlarning ko'zida eng islom aqidasi, tushunchasida, amallarida, odamlarning ko'zida eng peshvo ko'ringan taqdirimizda ham biz taqvodorimizmi? Taqvoimiz naqadar, qaysi darajada ekanligini hech kim hech qachon baho bera olmaydi. O'sha baho bera olmaydigan mavzularni bahona qilib odamlar ilmga qarshi chiqishlari noto'g'ri. Ilmdan gapirsangiz, shar'iy asosdan gapirsangiz, oyat, hadislar, ijmoiy ummatdan gapirsangiz, oldin amal kerak, oldin taqvo qilish kerak deyishlik bu asl ilmiy asoslardan qochish uchun qilinayotgan bahona bo'ladi. Buni bilib qo'yish kerak. Alloh subhanahu va taolo inna akramakum indallohi atqakum dedi. Sizlarning eng hurmatga loyiqinglar Allohning nazdida taqvodorroginglardir dedi. Lekin taqvoning o'lchovi o'zining qo'lida ekanligini e'lon qildi. Qala tuzakku anfusakum. O'zingizlarni juda poklamanglar. Odamlarni ko'ziga juda o'zingizlarni dindor, taqvodor qilib ko'rsatmanglar. Wallohu a'lamu biman ittaqo. Kimning taqvo egasi ekanligini Alloh yaxshi biladi. U taqvo odamning zohirida, ko'zida, yelkasida bo'lmaydi. Demak, Allohga muqarrab bo'lishlik was-sabiqun ulaikal muqarrabun. Peshvolar, peshqadamlar, peshqadamlar ular Allohga eng muqarrab zotlardir degani masofa ma'nosida emas. Shuni sharhlayotgandik. Kilometr asosida emas. Qancha Allohga masofa sifatida yaqin bo'lish ma'nosi yo'q, chunki Alloh subhanahu va taologa nisbatan masofa biz o'lchayotgan o'lchovdagi 3 o'lchamlik o'lchovdagi masofani nisbat berish kufr hisoblanadi. Chunki Alloh subhanahu va taolo chegarali zot emas. Masofa, makon, zamon, vaqt o'lchamlarining barchasi siz biz uchun xizmat qiladi. Siz va biz uchun yaratilgan asoslarga bog'liq. Biz o'lchayotgan vaqt, biz o'lchayotgan tezlik bizning atrofimizdagi sobit yoki qimirlab turgan narsalarga nisbatan o'lchanadigan tezlik hisoblanadi. Masalan, markab mashinangizni minib ketyapsiz, spidometringiz 100 ni ko'rsatyapti. Siz o'sha spidometr 100 ko'rsatayotganda nimaga nisbatan 100 km/soat tezlikda ketyapsiz degan savolga fizika ulamolari aytadiki,
to'xtab turgan jismga nisbatan, yerga nisbatan tez ketyapsiz siz. Yerda sobit turgan daraxtga nisbatan yuz ketyapsiz. Lekin yoningizda 60 tezlikda ketayotgan mashinaga nisbatan siz 40 tezlikda ketyapsiz. Unga nisbatan. Siz 1 soatda 100 kilometrga yetib borsangiz, bu odam 1 soatda 60 kilometrga yetib boradi. Bundan sizni yutug'ingiz 40 xolos. Nisbatda o'zgarishni ko'ryapsizmi? Nisbat o'zgaradigan xalqqa, ya'ni mahluqotlarga tegishli nisbatan narsa bo'lganligi uchun mahluqotlarga tegishli nisbatan narsalarni Alloh subhanahu va taologa ishlatish aqida tushunchalarida botil hisoblanadi. Buni ulamolar kufr deydi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo makonda Allohni bir makonga sobit arshi ustida oyog'ini osiltirib o'tiribdi deyishlik bu hashaviylarning mujassamalarning gapi hisoblanadi. Mana bunday mutashobih bo'lgan tushunchalarda juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Allohga yaqinlik, Allohga yaqin banda bo'lishlik nima bilan o'lchanar ekan? Taqvo bilan, ibodat bilan o'lchanadi. Adashmayotgan bo'lsam, sahih al-Buxoriyda sahih hadis bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisi qudusiyni bizga aytib beradilar. Aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo aytadiki, bandam menga eng yaqin bo'lgan holati farz ibodatida deydi. Ya'ni bandamning menga yaqinlik hosil qiladigan, eng yaqin bo'ladigan holati men unga farzni buyurganimni amalda oshirishda bo'ladi deydi. Farzdan ko'ra Alloh subhanahu va taologa yaqin bo'ladigan amal yo'q. Sabiqunlar haqidagi gapning tafsirida shu gaplar kelgan. Va Alloh taolo aytadiki, bandam nafil ibodatlar bilan ham menga yaqinlik hosil qiladi. Shu qadar ibodatni qilib boraveradi, boraveradi, hatto ko'rar ko'zi men bo'lib qolaman, yurar oyog'i men bo'lib qolaman, ushlar qo'li men bo'lib qolaman. Men bilan ko'rsa men bilan ko'radi, ushlasa men bilan yursa men bilan yurgandek bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo sahih hadisda aytibdi. Mana shu hadislarni o'qiganda, o'rganganda talahisda shunday qoida bor. Xo'p, ambatatir rabi'un nabatata deydi. Ya'ni bahor nabototni o'stirdi degan mantiqda shunaqa qoida bor. Buning ma'nosi nima desa, buni aytgan odamga nisbatan uning ma'nosi o'zgaradi. To'g'ri aytyaptimi, noto'g'ri aytyaptimi? Majoziy gapiryaptimi yoki haqiqatni gapiryaptimi? Chunki balog'atda innal asla fil kalam al haqiqatu idza ta'azzaratil haqiqatu yusaru ilal majaz degan qoida bor. Jumlalarni gapirayotganingizda birinchi ma'noda haqiqatni, jumlaning o'zidagi haqiqatni o'zingizga olasiz. Jumla nimani ifoda qilayotgan bo'lsa, birlamchi qoida uning zohiridagi haqiqatni olasiz o'zingizga. Agar jumladagi haqiqat, biz haqiqat deyotgan narsa umumiy ma'noga to'g'ri kelmasa, unda jumladan majoz istaymiz. Bu shu gapni gapirdi-yu, bu kofir bo'ldi. Mana shu gapni gapirdi-yu, bu dindan chiqdi deb ketmaymiz. Aytayotgan odamning musulmon ekanligini e'tiboridan bu odam mana shu gapdan mana bu ma'noni ifoda qilyapti degan majozga o'tamiz. Ida ta'azzaratil haqiqatu, haqiqatga uzr hosil bo'lsa, haqiqatni topolmayapmiz jumlaning tepasidan. Yusori ilal majaz, majozga keyin o'tiladi. Ya'ni nabototni bahor o'stirdi degani bahor o'stirmaydi o'zi aslida. Alloh subhanahu va taolo o'stiradi. Bu jumlani agar musulmon odam aytayotgan bo'lsa, nima deymiz? Musulmon odam bu joyda Allohni o'stirishligini majozan qo'llayapti. Jumlaning zohiridagi haqiqatni aytmayapti. Majoz bor tagida. Aslida o'stiradigan Alloh degan gapni iroda qilyapti deb tushunamiz. Yaxshi ma'noga buramiz. Mana bu ilm, mana bu qoidalar kerak. Bunga ba'zi o'rinlarda to'xtalib o'tganmiz. Inshaalloh bu ilmiy bahslarni, ilmiy asoslarini o'zimizga rusux qilib singdirib olishimiz kerak. Chunki umr oz, vaqt kam, kim bugun bor, ertaga yo'q. Alloh subhanahu va taolo bu qilayotgan ishlarimizni manfaatli bo'lishi uchun buni yaxshilab o'rganib olib,
hayotimizda amalimizga tatbiq qilishimiz kerak. Demak, sabiqullar muqarrabundan murod haqiqiy ma'noda emas, majoziy ma'noda muqarrab bo'ladi degani shu. Allohga taqvo yuzasidan, masofa yuzasidan emas, taqvo yuzasidan muqarrab bo'lishadi. Ular fi jannatin na'im. Ular ne'matlar bilan to'ldirilgan jannatlardadirlar. Jannat ko'plikda. Ko'p jannatlarni egalari hisoblanishar ekan, o'sha joyga kirishar ekan sabiqullar. Fi jannatin na'im sullatun minal awwalin va qalilun minal akhirin. Avvalgilardan ko'p edi, oxirgilardan kam bo'ladi bular degan ma'no bor ekan. Mana shu joyda avvalgilar kim? Kim avvalgilardan ko'p edi, oxirgilardan kam bo'ladi deganda ulamolarimiz bir qancha ma'nolarni aytishgan. Avvalgilardan ko'pi deganda bu sabiqullar kim desa, payg'ambarlar, siddiqlar, shahid shuhadolar shu sabiqullarga kiradi. Bulardan butun ummatning ichida barcha payg'ambarlarni hisobga oladigan bo'lsak, oxirgi ummatdan oldingi ummatlarning hammasi yig'ilganda sabiqullar o'sha peshvolar hisoblanadi degan bir ma'nosi bor. Biroq zaifroq qavliga o'xshasa hamda, lekin shunaqa ma'no ham bor ekan. Sahih qavullardan biri payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlaridagi 3 asrni sabiqullar deyishgan. Ya'ni ularning ko'pligi peshvolar, peshqadamlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ilk iymonda ergashgan odamlar. Abu Bakrlar, Umar, Usmonlar, Ali, Talhalar, butun sahobai ikromlarning peshvo peshqadamlari sabiqullar, peshvolar hisoblanadi deyishgan ekan. Ular o'sha dastlab Nabiy sollallohu alayhi va sallam davrlarida 3 asrda ko'p bo'ladi, oxirida kam bo'ladi degan gapga shuni dalil qilishgan ekan. Yana ba'zilar aytarkanki, yo'q, sabiqundan murod yaxshiliklarda musobaqa qiluvchilar. As-sabiquna ilal khayrot, yaxshiliklarga musobaqa qiladiganlar. Ha? Wasabiqu wasari'u ila magfiratin min robbikum va jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Jannat uchun, taqvodorlar uchun tayyorlab qo'yilgan jannatga olib boradigan amallarda shoshilishinglar, musobaqalashinglar. Wasabiqu ham bor, wasari'u harakat qilinglar, tezlashinglar ma'nosi ham bor. Shundoq ekan, peshvolar, peshqadamlar safidan joy olishlik uchun har doim, har kuni yaxshiliklarga xaris bo'lishimiz, shoshilishimiz, boshqa yonimizdagi odamlardan ko'ra ko'proq yaxshiliklarga intilishimizni talab qiladi ekan, albatta shu peshvolardan, peshqadamlardan bo'lishga harakat qiladigan bo'lsak. Ba'zi ulamolarimiz boshqa, Ibn Sirin aytgan ekanlar, bu jamoatlarga shoshiladiganlar. Namozlarini jamoatlarda o'qishga intiladiganlar. Har doim jamoatning oldi safiga, birinchi safga intiladiganlarni ham sabiqullar deyiladi. Masjidlar Alloh subhanahu va taoloning uyi. U joyda kim birinchi kelsa, peshvo bo'lib, peshqadam bo'lib oldinga chiqishlikka urinaverish kerak. U joyda imom, imomning orqasidagi ahli ilm zotlarining joylaridan boshqa joylarda oldingi safga seniki, menikisi yo'q. Kim bo'lsa oldin kelsa, o'shanga intilib o'tiraveradi. Mana shularni ham sabiqunlardan deyilgan ekan. Alloh subhanahu va taolo o'sha sabiqunlardan peshvo, peshqadam bo'lgan jannatga ilk kiradigan zotlardan bo'lishimizni barchamizga nasib qilsin. Albatta, bu tafsirga tegishli gaplar, hozir bu gapga astoydil o'tursak juda ko'p gapirishimiz mumkin. Savollarimizga, boshqa savollarga o'tish uchun men endi ihola ilova beraman. Tafsiri halolni albatta ochib o'qish kerak. Tafsiri irfonda bo'lsa shu oyatlar, bularni o'qish kerak. Alovuddin Mansur hafizahullohning, Abdulaziz Mansur hafizahullohlarning tafsirlarini olib o'qish kerak. Inson o'zbek tilida ham tafsirlarini o'qib mulohaza qilishlikka sharoiti bor. O'shalardan sharoitlardan foydalanish lozim bo'ladi. Xo'p. Azam Turg'unbayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum, hurmatli ustoz.
biz informatsion texnologiyalar yo'nalishida qadam qo'yayotgan talabalarmiz. Bu yo'lda islomga xolis xizmat qilish niyatimiz bor. Bir masalada maslahat so'rashga ijozat bergaysiz. Islomda ilm olish uchun ustoz ta'limi zarur. Bu hayotni sunnati hisoblanadi. IT sohasida ta'lim olish uchun hozirda internet orqali ma'lumot ko'p. Shu sababli ba'zilar ustoz shart emas deyishadi. Qay birini tanlashga afzalroq ekaniga maslahatingiz bersangiz Alloh rozi bo'lsin debdilar. Ustoz masalasi albatta eng muhim mavzulardan hisoblanadi. Ustoz masalalarida ilmning kategoriyalarga bog'liq. Aniq fanlarda inson aniq fanlarning umumiy qoidalarini bilgandan keyin o'sha qoidalar asosida aniq fanlarda o'rganib boraverishligida hech qanaqa haraj yo'q. To'sqinlik yo'q. Lekin metafizik fanlar bor. Ya'ni g'aybiyotga tegishli bo'lgan aqida ilmlari bor. G'aybga iymon keltirishimiz lozim bo'lgan tushunchalar bor, shar'iy ahkomlar bor. Shariatga tegishli halol, harom masalalariga tegishli narsalar bor. Islom dini aqidasi, islom dini tushunchalari, fikrlaridan gapirishda voqealikka tajriba asosida ilm asosida yetarli bo'lmasdan turli gaplarni gapirishlikda albatta ustozga murojaat qilish kerak. Shar'iy ilmlarda ustoz muhim. Shar'iy ilm bilan tibbiy ilmlarda ustoz muhim. U shar'iy ilm bilan tibbiy ilmlarda inson o'zi suhufiy kitob o'qib turib, internet titib turib xohlagan ishini qilib operatsiya qilishligi, xohlagan tafsirini o'qib, undan xohlagan xulosasini chiqarishi, salaf ulamolari aytmagan ma'nolarni o'zicha burib aytishlikka haqqi yo'q. Shar'iy ilmlar albatta nozik. Boshqa aniq fanlar, IT texnologiyalari bu aniq fanlarga kiradi. Aritmetika yo'nalishi bo'yicha bularda albatta iqtidori bor odam, imkoniyati bor odam ustozsiz o'rganishlikka harakati bo'lsa o'rganaversin. Lekin albatta ustoz bilan o'rganilganda ma'lum bir masofalarni bosib o'tishga ehtiyoj tug'ilmaydi. Masalan, o'zingiz o'rganganingizda bir necha xatolardan keyin siz ma'lum bir eshikka yetib borasiz. Agar ustoz orqali o'rgansangiz, o'sha xatolarni takrorlab o'tirmasdan turib, tajriba asosida yetib borishingizga sabab bo'lishi mumkin. Shu tomondan manfaati bo'lishi mumkin. Undan tashqari, boshqa fanlarda, ya'ni din, shariat asoslarida albatta ustozga murojaat qilish kerak. Yevropa bugun tushunchalarini butun dunyoga yoyishni xohlaydi. Yevropa, Amerika o'zining erkinlik degan qo'shtirma ichidagi tushunchalarini butun dunyoga yoyishni xohlaydi. O'sha Yevropaning va Amerikaga o'xshagan gegemon davlatlarning fikr erkinligi to'g'risidagi tushunchalari ular xohlagandek tushunishlikni talab qiladi. Ular ahli ilmlarni, xususan o'zlarining ruhoniy tabaqalarini bir tinga olishmaydi. O'zlari turli ishlarda, turli sohalarda o'zlarini dindor ko'rsatishga urinishlari ochko uchun qandaydir o'zlariga nisbatan ovoz to'plash uchun bo'ladi xolos. Asli ularning manfaati ustida kapital turadi, kapitalizm turadi. Ular pul uchun hamma ishni qilishadi. Va shular insonlarni taqvoga chaqiradigan, haqqa da'vat qiladigan ruhoniy toifalarni obro'sizlantirib, ularni bir tinga qimmat odamlar qilib ko'rsatishga urinishadi. O'sha fikr afsuslar bo'lsinki, bugun ijtimoiy tarmoqlarda musulmon mamlakatlarga ham epidemiya sifatida tarqatilyapti. Kirib kelyapti, o'zi dindan xabari yo'q, aytayotgan gapining aksi nima bo'lishligidan bexabar, xohlagan gapini gapirib, nima bunaqa gapiryapsan desa, men erkin fikrliman, xohlagan gapimni gapiraman deb gapirib olyapti. Bu noto'g'ri. IT texnologiyalarida bu gap mayli, xohlaganingizni qilishingiz mumkin. Bu sizning tajribangiz. Lekin tibbiyot sohasi bilan din sohasida xohlaganini gapirishlikka din ham yo'l bermaydi islom dinimiz. Tibbiyot ham yo'l bermaydi bunga. Har qanday onadan tug'ilgan qobiliyatli inson bo'lmang, o'qimasangiz, ma'lum bir tajribani orttirmasangiz, tibbiyot sohasida qo'lingizga o'sha kesadigan asbobni olishga haqqingiz yo'q. Din sohasida ma'lum bir asoslarni o'rganib chiqmasangiz, kitob ochib odamlarga aqida, din, fiqhdan gapirishlikka mutlaqo haqqingiz yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu borada
qattiq ogohlantirishlarni berganlar. Man kadiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar hadisini bir ma'nosi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qasddan yolg'on to'qiganlar jahannamga boradi degan ma'noni ifoda qilsa, ulamolarimiz bir ma'noda ilmsizlarcha shariatdan gapirayotgan odam ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yolg'onchiga chiqarayotgan bo'ladi degan tahdidni aytishgan, biroz qattiqroq gapirishgan. Demak, o'zi bilmaydi shariatni, shariatda shunaqa deb gapirishligi, asl shariatda u narsa yo'q. Uning oqibatda yomon gaplar chiqib ketib qolishi mumkin. Bu xatarli deydi ulamolarimiz, shariatni yolg'onchiga chiqarayotgan bo'lib qoladi u odam. Shariatdan gapiryapti, uni bilmagan odam, atrofida gapini eshitayotgan odam, turishini, siymosini, nomini, gapini eshitayotgan odam musulmon deb o'ylaydi. Islomdan xabari yo'q odam uning fikri bilan islomga noto'g'ri xulosaga borib qoladi. Mana bu narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Din sohasi bizga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam orqali, u zotning sahobalari orqali, sahobalarning shogirdlari orqali to bugunga qadar ulamolarning karvoni orqali yetib kelgan. Mana shu karvonga har doim tosh otilgan. Mana shu karvonga atrofdan turib olib har doim itlar vovullagan. It hurar karvon o'tar maqoli mana shu karvonga hurganlarga qarshi aytilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan keyingi ummatning bugunga qadar kelgan ulamolariga tosh otmagan jinni vovullamagan it qolmagan. Bu ummat o'sha itlarga, o'sha tosh otayotganlarga qarshi o'zining karvonidagi ulamolarini, peshvolarini himoya qilishlik orqaligina diniga xizmat qilgan. Yo ahli ilm bo'l, yoki ilm talabida bo'l, yoki ahli ilm va ilm talabidagilarni eshituvchi bo'l, yoki bularga yordam beruvchi bo'l, beshincisi bo'lmagan halokatga ketasan degan gapni ma'nosi shundan chiqarishgan. Islom dini Payg'ambar alayhissalotu vassalomning o'zlaridan ham qaynab chiqmagan. U zotga ham Jibril alayhissalotu vassalom alohida kelib dars berganlar, o'rgatganlar. Namozning o'qilishlik qoidasini, Qur'on qiroati qanday bo'lishligini, Qur'on oyatlaridagi ma'noning ma'nosi nimaligini, jamiyatda muammo bo'lib qolsa, muammoga yechim sifatida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijtihod bilan yecholmasalar, bu mavzuga mening javobim yo'q deb kutardilar. Vahiy nozil bo'lardi, Jibril kelib u mavzuni ochardilar, o'rgatardilar. Bu din mana shundoq ilmiy madrasaga, katta bir manbaga ega. Bu manbani hargiz tanqid qilmasligimiz kerak. O'zimiz o'tirgan shoxni kesish bo'ladi bu. Bugun shu ijtimoiy tarmoqlarda shu ko'rinyapti. Og'ziga kelgan gapni gapiradi. Sizdan yomon gap topmoqchi bo'lsa, xohlagan gapingizga hali yuqorida aytganimizdek, xohlasa majoz, xohlasa haqiqat ma'nosini beradi-da, sizni kofirga chiqarib olishyapti. O'zlari undan battar ishni qilishyapti, hech gap yo'q. Yana bir narsaga e'tibor qaratyapman men. Shu bor haqiqatlardan bugungi kunda o'sha men hijobni tarafini olayapman deb baqir chaqir qilayotgan ba'zi odamlarning oilasida hijob yo'q. Singlisi, opasi hijobsiz. Bular o'zlarining shaxsiy manfaatlarini atrofdagi odamlarni o'zlarining e'tiborga qaratishlik uchun musulmonlarning eng nozik mavzularini himoya qilyapman degan quruq niqobli da'vo bilan o'z manfaatlarini ko'zlayapti shular. Men buni real hayotdagi gapni gapiryapman. O'sha bugun oilaviy Facebookga o'tirib olib, onasi qolmagan, u tutdi, 3ta tutdi akasi qolmagan, opasi singlisi qolmay o'tirib olib, faqat ig'vo o'tirganlarni yaxshilab kuzating. Opasi hijobsiz, ro'molga yaqin kelmaydi. Har xil masquluvchi ichimliklarni qo'yib qo'yib stolda o'tiribdi. O'sha mashhur jigari kasalni oilasi. Bularni nima haqqi bor? Ummatning eng nozik mavzulariga o'zicha ega chiqishlikka nima haqqi bor? Bular mana shu orqali ummatni e'tiboriga tushib, o'zining shaxsiy manfaatlarini foydalanish uchun yurtdi xolos. Alloh subhanahu va taolo ularga aldanib qolmasligimizni nasib qilsin. Bu mavzularda o'ta hassos bo'lishimiz kerak.
ayollarimizni nomusi, ayollarimizni iffati biz o'zimiz himoya qilib olamiz. O'zini singlisiga, o'zini opasiga bu ega chiqolmay turgan odamlarni bu mavzuga aralashlikka, aralashganda ham ularni gapiga quloq solishlikka majbur emasmiz. O'sha uch xotinlik, to'rt xotinlik haqida gapirayotgan odamlarni e'tibor bering. Xotin topolmay yurgan odamlar, uylana olmay yurgan odamlar. Ularga kim qo'yibdi? Mavzuda, bunaqa mavzularda to'g'ri, o'zi shaxsiyat sifatida dinga, shariatga amal qilib yurishligi gapi yo'q. Lekin provokatsiya qilayotgan odamlarni biz e'tibor berishimiz kerak. Bu nima bilan bu e'tiborni qila olamiz? Nima bilan ularning xiylalariga aldanmaymiz? Ulamolarga ergashish bilan, karvonga qo'shilishlik bilan. Biz ulamolardan so'rab, ularning ilmiy asoslariga, ilmiy maslahat xulosalariga quloq solsak, inshaalloh provokatorlarning, fitnachilarning fitnasiga aldanib qolmaymiz. Xo'p, bizga jonli muloqotdan savollarga ham to'xtalamizmi? Nima deysizlar? Talha Ubaydulloh degan profilda bir profil so'rayapti. Domla, hozir bu bizga sal qiziqmas-da deyapti. Sizdan uzr so'rayman. Hozirgi kunda Nargiza murtad va qolgan murtadlar bor. Shularni o'ldirish kerakmi, yo'qmi? Shuni bizga oydinlashtirib bering. Payg'ambarimiz va onamizni haqorat qilishyapti ular, deyapti. Bu provokator odamlarning so'zi, Talha Ubaydullohni aynan shaxsini aytmayapman. Shu profildagi shu gapni gapirayotganlar asosan provokatorlar. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, shu kunlarda troll armiyalar ishga tushgan. Nom bor xolos. Nomam Abu falonchi, Talha Ubaydulloh, Abu Abdurrahmon, Abu Ravshan, Abu falon, Abu Bintifiston qilib qo'yib yotishdi. Yo'q, bashara yo'q. Provokatsiya musulmonlarni qoqilishini xohlashayotgan odamlarning savoli bu. O'zi mana hozirgi gapini, mana shu Talha Ubaydullohni yozgan gapini o'sha payg'ambar alayhissalotu vassalomni haqorat qilib, keyin uzr so'ragan odamning gapi bilan solishtirsangiz, agar Talha Ubaydulloh aytayotgan bu uchun u odam murtad bo'lsa, Talha Ubaydulloh ham murtad bo'ldi hozir. O'sha mezon bilan, agar shu mezon bilan uni murtad deb o'ldirish kerak degan odamlar, Talha Ubaydullohni bu gapi ham o'zini murtad qiladi. Nimaga? Hozir bu bizga sal qiziqmas deyapti. Men tafsir aytayapman. Qur'on oyatlarini tafsirini gapirib beryapman. Bu odam bizga qiziqmas deyapti. Tafsir qiziqmas bo'lsa, menga bu tafsir hozir qiziqmas degan gap kufr hisoblanadi. Talha Ubaydulloh aytayotgan gapingizni farqi yo'q. O'sha payg'ambar alayhissalotu vassalomni bilmasdan bitta ko'p xotinlikka faqatgina so'taklar qarshi chiqadi degan odamga tushuntiraman deb Rasulullohni haqorat qilib qo'ygan o'sha Nargiza bilan bir xil gapirdi Talha Ubaydulloh. Hozir agar shunaqa mezon bilan o'lchasak, Talha Ubaydulloh, siz o'zingiz murtad deyapsiz, ya'ni usulingizga ko'ra. Xuddi shu usulni mana troll kampaniyalari harakat qilyapti hozir. Musulmonlar g'alayonga kelsa, qaysidir soddaroq hissiyotga berilgan, aqlni ishlatmagan yoshroq bir musulmon borib o'sha bir odamga jinoyat ishlasa, kimnidir o'ldirib qo'ysa, ularga kun tug'adi. Shuni kutishyapti, shuni gijgijlashyapti. Hozir troll kampaniyalarining asosiy maqsadlari shu. Bitta kofe beringlar. Asosiy maqsadlari shu. Shunaqangi jinoyatlarni amalga oshirilsa, musulmonlar jamiyatida o'zbek millatining siyosiy reformlari, islohotlari sabotajga uchrasa, musulmonlarga bildirilayotgan ishonch sindirilsa, musulmonlarga yana tazyiqlar, zulmlar amalga oshirilsa, bundan manfaatdor odamlar bor. Ana shu manfaatdor odamlarning armiyasi bular. Aynan Talha Ubaydulloh o'shalardan demayman, lekin savol o'shalarning savoli. Shu o'ldirish kerak, murtad nima bo'ladi, ularni o'ldirmasa, ularni hukmi qanaqa? Va qiziqligi,
shu trollarning siyosiy ma'noda ham o'zbek millatini ichida musulmonlarning rivojlanayotganligiga bolg'a urayotgan shu qandaydir guruhlar, kuchlarning bu harakatlariga afsuslar bo'lsinki, o'zini ziyoliman deb turgan bu Fazliddinga o'xshaganlar benzin sepyapti ustiga. Gazni bos deyapti. Bir suhbatimni jo'natishdi. Men ko'p ham eshitmayman, lekin xatarli gaplarni gapiribdi Fazliddin. Alloh subhanahu va taoloni haqqida tajovuz qildi. U Fazliddinni ham gapini agar o'sha mana shu Nargizani gapini ta'vil qilgandek ta'vil qilsak, Fazliddinni ham kofir deb o'ylab kerak bo'ladi usulingizlarga ko'ra. Nimaga? U aytayaptiki, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum oyatini uzr aytmanglar. Iymondan keyin kofir bo'ldinglar degan oyatni Qur'ondan olib tashlaylik unda deyapti. Qur'ondan bir oyatni olib tashlaylik degan gapini ushlab olib, shuni haqiqiy ma'noda gapirding sen. Bilmasdan gapirib qo'yibman men. Buni aslida mana bu ma'noda gapiryapti edim men degan gapini qabul qilmasdan sen kofir bo'lding, murtad bo'lding, Qur'ondan bitta oyatni olib tashlamoqchi bo'lding deb mana shuni ustiga kuch beraversak to'g'ri bo'ladimi? Insofdan bo'ladimi? Bo'lmaydi tabiiy. Chunki buni musulmon odam aytayotganligi uchun tahdid ma'nosida odamlarga bunga amal qilaylik degan ma'noda gapiryapti deb to'g'ri tushunamiz biz. Yaxshi gumon qilamiz. Agar yaxshi gumon qilmaydigan bo'lsak, unda Fazliddinni aytgan gapiga ko'ra ham Fazliddin ham kofir bo'lgan bo'ladi o'zini usuliga ko'ra. Qanaqasiga haqqing bor seni Qur'ondan bir oyatni olib tashlashlikka deb turib olishi mumkin bo'ladi noto'g'ri ta'vil qilayotganlar. Bu mavzularni to'g'ri ma'noga tushunishimiz kerak. Biz O'zbekiston ichida yashayapmiz. O'zbekiston ichidagi musulmonlarning muammolariga O'zbekiston ichidagi musulmon ulamolar javob beradi. Va O'zbekiston ichidagi musulmon ulamolardan so'raladi, ularning hukmi, fatvosi nima qilish kerak degani. Turkiyaga chiqib olib, Amerikaga borib olib, Shvetsiyada o'tirib olib, O'zbekistonning fatvosi haqiga aralashishga haqqi yo'q hech kimning. Bu meni gapim emas buni. Bu butun boshli ulamolarning gaplari. Saudiyadagi bo'layotgan hodisalarga O'zbekistonning ulamolari fatvo ayta olmaydi. Turkiyaning ulamolarining fatvolariga O'zbekiston ulamolari aralasha olmaydi. Ular o'zlarining ijtimoiy kelib chiqishligiga qarab, voqealarga qarab fatvolarini gapiradi. Turkiyaga borib olgan birodarimiz O'zbekiston haqida endi ovozingizni o'chiring, sizda haqqingiz yo'q. Xalq bilan yashashlikka kuchi yetmagan odamni xalq tashqariga chiqib olib, ularning dardi haqida gapirishga haqqi yo'q. Agar gapim shaxsiy fikrim bo'lganda edi, olmaslikka haqqingiz bor 100%. Bu shaxsiy fikr emas. Shaxsiy fikr emas bu. Ulamolarning qoidalari bu. Bu bir. Kechirim so'radi, uni kechirim so'ragan kechirimini eshitdik. U kechirim emas deyishyapti. O'sha ayol yotib olib yig'lab nima bular talab qilgan narsaning hammasini kechirimini so'rasa baribir topishadi. Chunki samimiy emas. Qalblarida bir narsadan alamzadalik bor. O'sha alamzadalik sifatida xolis fikr yuritish olmayapti. Islom ummatining, musulmon jamiyatining O'zbekiston fuqarolari ichida katta yutuqlaridan biri bo'ldi. Bir odam payg'ambar alayhi salatu vasallamni haqorat qilib qo'yganligi uchun kelib uzr so'radi, kechirim so'radi. Ommaga chiqib hammadan kechirim so'radi. A kechirim so'raganiga biz munosabat bildirdik-da deb ulog'ni har doim o'zingiz tomonga tortavermang. Eyvalloh, Alloh qabul qilsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning muhabbatlari muborak bo'lsin. Lekin bitta men muhabbatliman, seniki kamroq demang. Nima haqingiz bor? Qayerdan bilasiz siz? Havzi Kavsarga borganda kimni payg'ambar alayhi salatu vasallam dah bo'ldi ishini qattan bilasiz? Nimaga O'zbekiston ichidagi ba'zi ulamolarimizni bu ishga bosh qo'shgan ahli ilmlarimizni yaxshi gumonlarini Havzi Kavsardan mahrum bo'ladi shular deb ishora qilyapti Fazliddin. Qilgan ishini ilmiy asosga qo'yib bermasdan nimaga mantiq bilan odamlarni aldaydi? Undan tashqari nimaga Ilhom teatridagi qatlni aytib odamlarni gijgijlaydi? Jinoyat bu, jinoyatga tashabbus bu. Bu
vaz'iy qonun bilan jinoyat demayapman, shar'iy nuqtai nazardan jinoyat bu. Shariat nuqtai nazaridan. Man yo'q deyman-u, lekin kimdir borib o'ldirib qo'yadi baribir deyapti. Bu juda xatarli narsa. Islom ummatini gulxanga otish bu. Islom ummatini dushman xohlab turgan rejaga yurg'izish uchun harakat bu. Tutab turgan joyga benzin sopib kislorod haydash bu. Fazliddinda ilmiy saviyadan tashqari farosatdan ham biroz kamchilik bor ekan. Bu aytgan gapi juda xatarli narsa. Ummatning nomidan aytayotgan gapi juda ham xatarli narsa. U odamni tish tirnog'im biz bilan biz musulmonlar himoya qilishimiz kerak, bir kishi o'ldirib qo'ymasin, bir kishi unga jinoyat qilib qo'ymasin deb. Bunaqangi provokatsiyalarga nimaga benzin ustiga suv sepgandek sepishyapti? Maqsadlari nima? Maqsadlari musulmonlarni bir qilmaslik, musulmonlarni parokanda qilish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam haqlarida bunaqangi gapni gapirganda chiqib gapirdik, aytdik, noto'g'ri, uzr so'rasin dedik. Talabimiz qongandan keyin kelib uzr so'ragandan keyin musulmonlardan u gapning ta'vili ham chiqdi keyin. Xuddi o'sha Qur'onda falon oyatni olib tashaylik bo'lmasa deganini singari gapirgan bu xotin. Fazliddin bilan bir xil balog'at qo'llagan. Faqat xato qilgan. Xuddi bu payg'ambar alayhi salatu vasallamni haqorat qilib tushuntirmoqchi bo'lgan. Chunki u haqoratni aslida yuqorida u hayot baxtiyor o'g'li haqorat qilgan u aslida. U Rasulullohni haqorat qilgan gapni ma'nosida. Nima degan? Bitta xotinga rozi bo'lib ikkita xotinlikka qarshi chiqqanlar sutak degan. Xotinqul degan. Xotinni eplolmaydiganlar degan. Vaholanki tarixda Nabiy sallallohu alayhi va sallam Fatima onamizni Ali karramallohu vajhahuga nikohlab berganlaridan keyin Ali radhiyallohu anhu Abu Jahlni qiziga sovchi bo'ladilar. Sovchi bo'lib qizni olmoqchi bo'ladilar ikkinchi xotin sifatida. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam keskin qarshilik qiladilar. Mening qizim Allohning payg'ambarining qizi, Allohning dushmanining qizi bilan bitta nikohda bo'lmaydi. Fatimani qo'yib yuborib olsang olaver, lekin buni ustiga olmagin deydilar. Ulamolarimiz mana bu hadis sharifdan olib chiqib ma'noni faqat shuni o'zi emas deganlar. Bu ikki xotinlik, uch xotinlik, to'rt xotinlik islom kashf qilgan voqea emas. Bu mavzuni bilmasdan, bu narsani ilmiy asosiga yetmasdan turib, nima haqqi bor u xotin olmagan, uylanmagan, oila qurmagan, hayot baxtiyor o'g'li degan odamni gapirishga nima haqqi bor din nomidan? Noto'g'ri aytayotgan gapi. U ikkinchi xotinga qarshi chiqqanlar xotinni eplolmaydigan xotinqullar deyapti. Rasululloh qarshi chiqqanlar. Haqorat Rasulullohga bo'lyapti-ku. To'g'rimi? Nega Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hayotlarini bilmasdan bunaqa jumla gapiradi u? Keyin bu Nargiza degani xato qilgan. O'sha men aytmoqchi bo'lgan mana madaniy suratda Rasulullohga haqorat qilmasdan bu ma'noyindan ma'lum gap kelib chiqib qolyapti deb to'g'ri tushuntiryapman. U Nargiza degani qovun tushirgan. Rasulullohni haqorat qilib, mana sen haqorat qilding demoqchi bo'lgan. Mutlaqo xato bu, noto'g'ri. Nargizadan shuning uchun talab qildik biz. Qasddan Rasulullohni haqorat qilmagan, o'xshatmoqchi bo'lgan o'zicha. Shu tarafini olishmi shu? Shunchalikmi qalbimiz buzilganmi? Sof, toza qalb bilan tikilib bu mavzuni tushunib bo'lmaydimi? O'tirib gaplashganda unga aytyapti, "Men qanaqa haqorat qilaman?" deyapti u xotin. Faqat o'sha gapni gapirgani uchun bu gapingdan mana bu gap kelib chiqadi-ku demoqchi bo'ldim dedi. Ertagilar aytgandi, "Yo'q, sen xato qilgansan. Shuning uchun bunaqa o'zingni oqlamagin. Men oqlab o'tirmayman" dedi. Uzr, uzr o'sha bo'ldi. Rasulullohni haqorat qilmagan edi u. Anuni gapini anu hayot baxtiyor o'g'li haqorat qilgan aslida. Uning gapidan kelib chiqqan shunaqa narsa. U uzr aytish kerak edi. Yo'q, uzr aytmaydi. Uni opasi menga hujum qilyapti bugun. Oilaviy provokatorlar, oilaviy, tamomiyla shunga o'tirib olgan. Profillarga yaxshi e'tibor bering, faqat shu ishlari. Talxo Baydulloh, shuni yaxshi bering, shariat qoidasini aytaman men. Shaxsiy fikrimni olishga mutlaqo majbur emassiz. Men aytayapman, shaxsiy fikrlarim, shaxsiy fikrim bu mening. Men gapimni oyat bilan tasdiqlamasam, hadisi shariflar va oyat va hadis shariflardan ulamolarning fikri bilan tasdiqlamasam, gapimni olmang.
Ulamolar murtadni, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilgan, masxara qilgan insonlarni qatl qilishlikka ixtilof qilishgan. U ixtilofda qatl qilinadimi yo'qmi, tavbaga chaqiriladimi, tavba qildirilmaydi, tavbasi o'ldiriladimi, tavbadan keyin o'ldiriladimi deb ixtilof bu. Lekin bitta narsaga ixtilof qilishmagan. U nima? Bunday mahkama ishlarini sulton amalga oshiradi. Sulton, sulton yo'q joyda bu ishlarni qo'zg'ashga hech kimning haqqi yo'q. Kim qo'zg'asa bog'iy bo'ladi. Bog'iy shariat nomidan butun boshli jamoadan ajrab chiqib, shariatning hukmlarini oyoq osti qilgan odam bo'ladi. Da'vosida shariat asoslarini da'vo qilib chiqsa ham. Sulton bo'lishlik kerak. Sulton bo'lmagan joyda bunday hukmlarni ijro qilishga haqqi yo'q. Zinokorni toshbo'ron qilishga hech kimning haqqi yo'q sulton yo'q joyda. O'g'rini qo'lini kesishga hech kimning haqqi yo'q. O'zicha joriy qilaman, shu oyatda turibdi, Qur'onda turibdi deyishga haqqi yo'q. Amalga oshirilmayapti-ku degan gap bu alohida mavzu. Tolha Ubaydulloh ochiq ko'ngil bilan, sof tabiat bilan, islomiy tushuncha bilan eshiting gapimni. Shariat nuqtai nazaridan mutlaqo ixtilof yo'q, ittifoq, ijmo bor. Bunday mahkama ishlariga sulton hukm beradi, boshqa odamning haqqi yo'q. Yoki uni ma'muni hukm beradi. Yo'qmi unaqalar yo'q. Shu qatl ma'nosi o'sha la ta'tiru qad kafartum ba'da imanikum oyatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlarida bo'lgan voqea. Qahramon o'sha oyatning nozil bo'lganligidagi qahramon odam Abdulloh ibn Ubay ibn Salul, munofiqlarning eng kattasi. Madinadagi eng katta munofiq shu edi. Oyat nozil bo'lib, kofir bo'ldilaring, bundan keyin iymondan keyin kofir bo'ldilaring, uzr aytmalaring degan oyat Abdulloh ibn Ubay ibn Salulga nozil bo'lgan. Endi savol, nima uchun Rasululloh Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni o'ldirmadilar? Nimaga o'ldirmadilar? Ulamolar ijmo qilgan deb yolg'on gapirishyapti. Murtadni o'ldirish hech qanaqa ijmo yo'q bunda, ixtilof. Hanafiylar o'ldirishlikka buyurmaydi. Malikiylarda ham shu. Bu alohida mavzu, fiqhiy furuatlar bular. Bunga kirishmaymiz. Lekin savol sizga. Oyat nozil bo'lganda Abdulloh ibn Ubay ibn Salul haqida nozil bo'ldi. O'sha Rasulullohni masxara qildi, imomlarni, peshvolarni masxara qildi. O'shalarni masxara qilganligi uchun dinni masxara qilishlik xatarli, gunohi kabira ekanligini nozil qilib Alloh taolo Qur'onda ularni kofir taqozo qilmasdi. Siyosiy holat buni man qilardi. Yaqinda keldi, Madinaga ega chiqdi, endi yaqin atrofidagi o'zini yaqinlarini o'ldiryapti degan gap chiqmasligi uchun tegmadilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning sunnatlari bormi? Bor. O'ldirmadilar, o'ldirmadilar. U qasddan aytgan edi u, aniq edi u. Unda ta'vil ma'bil yo'q edi. Gapga o'ynab ketdim dedi, xolos, lekin aniq edi. Bu bir faqat Rasulullohni so'kmagan edi. U imomlarni ham so'kgan edi, peshvolarni ham so'kgan edi, qorilarni ham so'kgan edi. Bugun nimaga o'zlariga tegishli joyinigina jimbizlab yulib olishyapti-da, qolgan joylarida faqat o'zlari Rasulullohni askarlari-yu boshqa odamlarni xalq dushmani, din dushmani qilib ko'rsatishyapti. Dini idorani dinsiz idora deyatganlar Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni ayni gapini gapirayotgan edi. Azon uzni arzon uz deyatganlar ayni shu gapni gapirishyapti. Allohning shiorlarini ustidan kulishyapti. Bularga nimaga indalmaydi-da? Bu Fazliddinga men qoyil qolmaganligim aylantirib kelib dini idoradan boshlagan edi. Ikki xotinlikka ruxsat bermagan, ularni ishtoniga osilgan deyapti. Uyalmaysizmi Fazliddin shu gapni gapirgani? O'zbekistonda qancha odam ikkita xotin, uchta xotin, to'rtta xotin yashayapti hozir? Nikoh o'qitmaslikning ma'nosi bu mavzu shunday mavzuki, ko'p xotinlilik. Targ'ib ma'nosi yo'q bunda.
ehtiyot ma'nosi ko'proq. Ikki xotin, uch xotinni qilaman deb oilalar parokanda bo'lib ketishining oldini olish uchun buni tormoz berib turiladi. Tormoz berib turgandagina shunchalik holat. Hozir ochib olsa bilasizmi nima bo'ladi? Arizlar isrof bo'ladi. Odamlarning oilalari buzilib parokanda bo'lib ketadi. Nimaga islom shariatiga muvofiq bo'lgan amallarni o'zi xohlagandek ta'vil qilib, o'zi tushungan tushuncha bilan boshqalarni tushunishga majbur qiladi? Nimaga? Shaxsiy alamingizni dinlashtirmang, fazladan. Ko'rib turibsiz, shaxsiy alamingiz bor, qilgan ishingizni ha deb gapiravermang. Qabul qilsin Alloh subhanahu va taolo. U odamga shar'iy jazo berishimiz kerak yoki qonuniy jazo berishimiz kerak. Siz qonun ustida o'tirgan odammisiz? Bizni qo'limizda emaski, biz unaqangi jamiyatda yashamayapmizki. Ular bilan gaplashadigan, ularni ko'rgan odamlar o'shalarga yarasha o'zini qonuniy asosini qo'llaydi. Qo'llashlikka bizni e'tirozimiz yo'q. Ular qonuniy asosda qiladi. Biz dinimizni, shariatimizni o'rganib borishga harakat qilishimiz kerak. Ha deganda dindan siyosiy maqsad yasay vermaslik kerak. Turkiyada, Turkiyaning o'zida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilayotgan kamida 100 ta odamni ro'yxatini beraman, fazladan. Borib siz Turkiya hukumatiga shikoyat qiling. Nima qilib o'tiribsiz? Shvetsiyada qancha shunaqangi haqorat qiladiganlar? Angliyada, Germaniyada shunaqalar bor, Gollandiyada bor, Amerikada bor. Nimaga o'ttagilar o'zlari turgan joylariga bunaqa muammoni hal qilishmaydi? Nimaga bizni O'zbekiston ularning ko'ziga bu yeyilish kerak bo'lgan olma singari ko'rinyapti, nimaga? Musulmonlarning yaxshi bo'lishligini xohlashmayaptimi? Ko'rolmayaptimi musulmonlarning yaxshi bo'lib, sekin astalik bilan oyoqqa turayotganligini ko'rish olmayaptimi? Siyosiy onginglar shu qadar pastmi? Shu qadar islom ummatiga dushmanmisizlar, ya'ni ichki dushman, ichidan turib sirlarini bilib, tashqariga chiqib olib, ichkarida qo'lidan kelmagan ishni tashqaridan turib gijgijlash. İlhom kinoteatrida, İlhom teatrida falonchini o'ldirib ketishgan 2007-yili. Kimdir o'ldirib ketishi mumkin. Bu o'ta qattiq, o'ta og'ir jinoiy gap bu. Shar'iy nuqtai nazardan jinoiy gap. Musulmonlarni o'sha aqidasi, e'tiqodidan foydalanib, ularni gijgijlash bu. Yozib yotibdi troll arbiyalar. Bildirmasdan mashinada bosib ketsa ham bo'ladi, deyapdi Abdurrahim Shoshiy degani. Mana bularning asl basharalari. Mana bular islom ummati uchun butun jamiyat, butun dunyoda islomga zarar berayotgan toifaning o'zbekcha variantlari. Bularni arabcha, forscha variantlari ham, nemischa, olmoncha, fransuzcha variantlari ham bor, o'zbekcha variantlari. Abdurrahim Shoshiy shunaqa deyapti, mashinada urib ketish kerak deyapti. Bog'iymi bog'iy, xavorijmi xavorij, xavorijlarning o'zbeklarini enasi Abdurrahim Shoshiy. Boshqa profillar, troll profillar rossa qaynashyapti. O'ldirish kerak, o'zim o'ldiraman, undoq qilaman, undoq qilaman. Ko'plari yosh bolalar, masalan, bor profillar bo'lsa, hayajonga berilgan, aqliy, ilmiy salohiyati yo'q. Noto'g'ri bunday gaplarga kirishmaslik kerak. Ali degan noma'lum profil, domla siz shaxsiyatga o'tasiz har doim debdilar. Ali sizga o'xshagan profillar agar shaxsiyat deyilsa, unda bu otarchi Rim papasi bu deb aytishga to'g'ri keladi. Otarchini Rim papasi deya olmaymiz-ku. Qanaqasiga profilda aniq bo'lmagan odamni shaxsiyat deyish mumkin? Shaxs boshqa, shaxsiyat boshqa. Shaxsiyat bo'lish uchun profilga ega bo'lish kerak odam. Aytgan gapingizga asos keltirib bera oladigan odam bo'lsangiz, keyin sizni shaxsiyatingizga osilsa, ana asosni soyaga solish uchun shaxsiyatga osildi desa bo'ladi. Shaxsiyatingiz yo'qki, sizni gapingizda qanday quvvat bo'ladi? Shularga ham javob berasmi deydi ba'zilar, g'ash keladi. Yo'q, bu shu boshqalarga dars bo'lsin uchun aytayapman men. Shaxsiyat bu
bor, jamiyatda o'rni bor, aytgan gapining asosi bor, uni gapiga kimdir ergashib turibdi, uning gapini kimdir olib turibdi. Shularning aytayotgan ilmiy asoslarini yo'qqa chiqarish uchun uning nomiga, uning o'zini shaxsiyatiga haqorat qilish, mana bu shaxsiyatga osilish bo'ladi. O'zi yo'q, havo, sarob. Bu bir. Ikkinchidan, umuman ummat ichida qilgan xizmati yo'q. Ya'ni uning gapini shar'iy nuqtai nazardan vazni yo'q. Qanaqasiga u shaxsiyat haqida gapiradi u odam? Noto'g'ri shu. Farhod Salohiddinov birodarimiz axborot texnologiyalarida ishlaydi, rahbar. Uni ustiga bu gapni o'ylab gapirgan deyaptilar. Nima deb gapirgan bo'lsa-da, avvalo o'sha odamlarga biz islom shariat nuqtai nazaridan bir madrasa qo'limizda ta'lim olib, tarbiya oldirmaganmiz. Bu birinchi ma'noda. Ikkinchi ma'noda u gapning xato ekanligini ilk qadamlarda aytib chiqdi barcha ziyolilarimiz, ulamolarimiz. Shaxsan men biroz kech qoldim, lekin gapirdik. Noto'g'ri bu gap dedik. Kechirim so'rabaguncha rozi bo'lmaymiz dedik. Kechirim so'ragandan keyin bo'ldi, bu islom ummatining taklifi, talabi amalga oshdi. Alhamdulillahi robbil alamin deyish kerakmi, deyish kerak. Vaholanki bu joyda boshqa o'yin ham bor. Endi anovi Erksevar nima o'zbekmi degan bitta profil. U rasmdagi troll rasm, uni asli o'zi emas. U rasmni bu kim Umar Turkistoniymi degan bitta yo'q. Umar o'zbekmi, o'zbek Turkistoniymi degan bir bola bor. Menga WhatsAppda ham chiqqan edi. Bu o'sha bola bu. 3-4 tasi bitta bola yuruqzadi. Bular o'sha tangrichilik dinini, tangrichilik dini, eski qadim Oltoy xalqlaridan qolib ketgan tangrichilik dini, turkiylik dinini, millatchilik dinini targ'ib qiladigan bir keraksiz tashlandiq odamlar. Umuman hayotda bir ko'karmagan odamlar. Mana shu usul bilan kimdandir mablag' talab qilib, mana shu usul bilan mafiya yo'lini tanlab, ishqiyolik qilib, shunaqa ishlarni qilib yurgan odamlar. Fursatdan foydalanib, PR uchun qilyapti bu gapni. Bu buni misol qilishligi Fazliddinni noto'g'ri. Bular eskitdan bor edi o'zi. Bularni ko'rib, bilib turganlar ham indamayotdi. Shular ko'pchiligi ko'rgan, bilgan salomaligi bor. Shu provokatorlarning aksari bilan salomaligi bor uni. Juda yaxshi taniyman u odamni men. Indashmaganida yurganida ateistlarning guruhlarida bular juda shataloq otgan odamlar. Hech kim indamagan edi ularga shu kungacha. Mana buni o'sha provokatsiya qilishdi, rasmiy doirada ishlaganligi uchun befarosatlik qilib gapirgan gapi ularga qo'l keldi. Buni endi mana biz ushladik. O'zbekiston tarixida Rasulullohni so'kkan chiqdi. Endi undoq qilamiz, bundoq qilamiz. So'kkanlar tiqilayotibdi, eshak ifloslar ko'p, ya'ni. Astag'firulloh, biroz qo'pol gapirib. Shunaqangi Rasulullah sallallohu alayhi vasallamni undan tashqari aqida dinimizga ataylabdan qasddan bizni provokatsiya qilish uchun gapiradiganlar ko'p. Rossiyada yurgan Iskandar buyuk deb nomini qo'yib olgan. Aleks nima Iskandar Makedonskiy degan. Nimalarni gapirdi Ka'ba haqida? Nima bo'ldi o'sha ahvolida? Kim Rossiyada yurgan hozir bizga trolling qilayotganlar? Rossiyada yurganlar, borib gaplashdinglarmi birortinglar borib? Adresigacha, telefonigacha berishdi sizlarga. Qonun ustuvorligi bor jamiyatlarda bunday gaplarga qonuniy asosda yuriladi. Hech kim o'zi shaxsan borib u bilan uni qatliga o'ldirishlikka harakat qilmaydi. Endi kelib uzr so'rayapti. Uzr so'rashligini o'zi bizga kifoya. Shar'iy nuqtai nazardan bu mavzuni ko'tarmaslik kerak endi. Farhod Salohiddinov shariat nuqtai nazardan fitna edi. U fitnaning egalari tavbasiga tayandi, keldi, tazarru qildi. Bo'ldi endi. Biz bag'ri keng bo'lishimiz kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni qasddan haqorat qilgan bo'lsa, Alloh jazosini bersin. Yo'q, mana bu gapga mana bunday demoqchi edim deyapti u. Qabul qilishga asos bormi deyapti.
Men o adamın umumən tərəfini alayətkənim yox. Peyğəmbər aleyhissalatu vəssalam ki, nisbətən muhabbətimini ölçəşkə heç kimin haqqı yox. Sizin həm muhabbətinizi ölçəşkə heç kimin haqqı yox. Lekin ölçəvini, uşa xatınını söksən, sən Rasulullahını sevəsən, sökməsən, haqarət qımasən, oy, insaf qılınlar desən, sən yaman qorasan degan ölçəv mutlaka yox. Bunaqa ölçəv yox. Heç kimdə yox bunaqa ölçəv. İslam nöqtəyi nəzərdən. Mana shuni bildirib qo'ymoqchiman. Salam bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ali, domla bir savol. Bu qizni kechirish bizni haqqimizmi yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqqimi deyaptilar. Bu shar'iy ixtilofli mavzu dedik, yuqorida aytdik. Bunga o'xshagan mavzularni shu bilangina islom rivoji yoki shuni o'zigina islom mavzusi yechilmay qolgan mavzu sifatida chaynay yurish sizni haqqingiz emas. Mana shu narsani tushunishingiz kerak. Siz ilm o'qing, shariatni o'rganing, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning muhabbatiga odamlarni oshno qiladigan hadislar tarjima qiling, tafsirlar o'qing, tarjima qiling, ummatga yetkazing, payg'ambar alayhi salatu va sallamning baholari, qadrlari, qimmatlarini bildiradigan amal bilan shug'ullaning. U bu mavzularda sizni haqqingiz emas. Uni egalari, odamlari gaplashdi, bu narsaning javobini ular beradi. Siz bilan bizga qolmagan, ya'ni. Mana shu narsani tushuning demoqchiman. Sizning ishingiz emas. Men aniq bilaman, Qur'ondan shu trollarning aksariyati Qur'onning ikkita oyatini to'g'ri o'qib bera olmaydi shular. Hali yuqorida aytdim-ku, hijob haqida mavzuni ko'tarayotganlarni opasi ro'molsiz hijob o'rata olmagan onasiga, opasiga, singlisiga. To'r xotinlik shariatning undog'ida qolganlar xotin-qullar deyatgan o'zi tul o'zi. Xotinsiz o'zi. Oila nima, oilaning mas'uliyati nima, buni qanaqa qilib boshqarish kerak degan kallada fikr yo'q, lekin chiqib olib baqiraveradi, qichqiraveradi. Mashnaqa odamlar aralashib qolyapti. Dinda Hazrat Ali'ning gaplari shu. Johillar jim turganda edi, ixtilof bo'lmasdi deganlar. Johil ekaningizni tan olyapsizmi? Bo'ldi. Ilmiy asosga ham aralashmang. Mana shu narsalarga e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Ko'pchilik aytadi, "Meni ilmim yo'q-ku", lekin ulamolar mandoq qilish kerak. Bu birodar, sizni ilmingiz yo'q-ku. Bo'ldi, undan keyin 3 ta nuqta kerak emas. Sizning ilmingiz yo'q, bo'ldi, ilmga aralashmang. Ilm o'qing, agar aralashmoqchi bo'lsangiz. Ilm o'qing, o'rganing. Ilmingiz yo'qligini tan olyapsizmi? Ulamolarga maslahat bermaysiz. Ulamolar sizni maslahatingiz bilan yurganda edi, ular ulamo emas, sizga o'xshagan ilmim yo'g'u degan odam bo'lib qolardi. Ushunaqa odam bo'lib qolish kerak edi. Yo'q, ular ahli ilm ular. U siz bosib o'tgan yo'lni ancha oldin bosib o'tgan. Ibn Taymiyaning ajoyib gapi bor. Johillar ahli ilmlarni hech qachon tushuna olmaydi. Nimaga buni qilyapti deb gapirib o'tiraveradi o'zi aljirab. Nimaga? Chunki johil hali ahli ilm bo'lib ko'rmagan. Lekin ahli ilmlar johilning holatini juda yaxshi biladi. Nimaga? Chunki bir paytlar ahli ilm johil bo'lib ko'rgan. Siz o'zingizda yo'q narsaning ta'mini so'ramang. Surishtirmang, u ta'mni sizga tushuntirib berib bo'lmaydi. Qiziq bir o'xshatish bor. Bir odam o'sha ayollarga iqtidorsiz ekan. Umuman tabiatan shunaqa. Ya'ni bizda axta qilingan deydi. Axta qilingan odam. Yoshligidan ayol tushunchasi yo'q unda. Shu o'rtog'iga
Menga ayollarning ta'mi haqida tushuntirish ber degan savolni beryapti ekan. Ali Ali. Mantiqni yaxshi tushunsangiz, aqlni yaxshilab sog'lom ishlatib bilsangiz, xuddi shu savolni siz beryapganga o'xshayapsiz. Ilm egasi emas, ilmiy bahslarda ulamolar nimaga undoq qilmayapti, nimaga bundoq qilmayapti? Ali Ali shaxsiyatingizni olmang bu gapni, chunki shaxsiyatingiz yo'q. Undan tashqari o'zida yo'q narsaning ta'mini odam bilmaydi. Uni so'rashligi mantiqsizlik. Ilmiy asoslarini aytishdi, bo'ldi. Bu mavzuni ko'tarmanglar, fitna bosilsin. Musulmonlarga manfaat bo'ldi shunda. Endi zararni harakat qilmanglar. Ustozimiz shayx rahimahulloh aytardilarki, o'sha sulh degan video rolikda shu gapni gapirganlar. Yangi mustaqil bo'lganda islomga juda katta erkinlik bo'lgan. Masjidlar 7800 ga yaqin masjid ochilgan. Madrasalar gullab, yashnab, vaqflar, quduqlar qazilib, musulmonlarning juda ish 5 bo'lib oldinga yurishi boshlangan. O'sha paytda xuddi hozirgi ijtimoiy tarmoqdagi ishlar hayotda bo'lgan. Hazratni yomonlash, u kishini ishdan olishlik uchun miting qilish, har jumadan keyin to'polon qilib idorani bosib olish, hazratni ishlagani qo'ymaslik, suyuqaslar qilish, ming xil fitna fasodni qilishgan. Hammasidan Alloh subhanahu va taolo u hazratni pok holda olib chiqdi. Chunki samimiy, ixlosi toza inson edi u zot. Din uchun haqiqiy g'ami bor odam edi. Din g'amini o'zining hayoti yu oilasi yu hamma narsadan ustun qo'ygan inson edi. Shuning uchun Alloh taolo u kishiga barakot berdi. O'sha fitnalardan olib chiqdi. Qattiq janjallar, fitnalar bo'layotganda hazrat hajga ketayotganlaridami, hajga borganlaridami bir muhojir musulmonlarni bu yurtdan ketib Saudiyada yashayotgan bir muhojir o'zbek hazratni kelib quchoqlab yig'lab, hazrat bizga necha asrdan beri 100 yil atrofida bu din erisha olmayotganimiz, yetisha olmayotgan ne'mat edi. Masjidlarimiz bir iymon kalimasini ayta olmaydigan jamiyatda qolib ketgan edik. Endi bir kosa suvni tashna bo'lib, shu dinga tashna bo'lib turganimizda qo'limizga shu bir kosa suvni bersa, shuni talashib to'kib olayapmiz-ku biz. Hammamiz chanqoqmiz, shuni talashib o'zimizni o'zimiz urib boshimizga yorib suvni to'kib olayapmiz-ku. Shunga o'xshab qolyapmiz-ku deb tashvish qildi. Shuni gapi to'g'ri deganlar. O'shunaqa qilmayapmizmi hozir? Bu ummatga eng chiroyli bo'lgan hodisa bo'ldi. Bo'ldi, alhamdulillah robbil alamin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga muhabbatimizni izhor qilishda davom etaylik. Rasulullohning hadislari, siyratlari, u zotga tegishli bo'lgan, u zotning muhabbatlariga tegishli bo'lgan ishimizni davom ettiraylik. Yer yuzida tiqilib yotibdi Rasulullohni haqorat qilayotgan. Turkiyada o'tirgan Fazliddinga men aytaman, xohlasa. Borsin Turkiyada qancha payg'ambar alayhissalomni haqorat qiladigan odamlar bor edi. Minglab bor, minglab bor Turkiya mamlakatida. Qilolmaydi. Ular so'z erkinligi deydi rasvolar. O'zini darnagida, o'zining ijtimoiy tarmoqlarida aytayotibdi, ateist guruhlari bor. Ateist darnagi bor ularda. Ateistlarning alohida tashkiloti bor. Ular payg'ambar alayhissalotu vasallamni Oysha onamizga 9 yoshda, 6 yoshda nikohlanganligini karikatura qilishadi. Turkiyada bor shu ish. Ijtimoiy tarmoqda tiqilayotibdi bunaqa narsasi. Butun dunyoga sharmanda qilish uchun O'zbekistonni misol qilavermaslik kerak. Ichki ishimizni ichki hal qilishimiz kerak. Bu mavzuga ha deb qaytavurish to'g'ri emas. Domla kofe keldi mi dedi. Kofeni içmedi şekilde bizdikiler. Bizdiki kofe veriler. Abu Ayyib. Serikarlik bop ketti domlo dediler. Siz borcayda zerikmeyimiz. De kofe kibirdiler.
sirkka kirsagan maymunlar bor joyda zerikmaydi odamlar. Sizga o'xshagan shaxsiyati yo'q, faqat shunaqangi bananni pochog'i bilan yeydigan profillar bizni zeriktirmaydi. Bemalol bizda jirit otyapsizlar. Umar Farsi. Ko'ryapsizmi gapni? Umar Farsi. Kim bu? Noma'lum. Yo orqasida shuni ham dahriy o'tirgan bo'lishi mumkin, din dushmani. Mana aytayapti, Abror Muxtor Ali, sizning holatingizni tushunamiz. Nimani tushunadi bu? Meni holatimni qanaqa tushunadi? Kelib gaplashmagan, ko'rmagan. Meni faoliyatimni qanaqa qilib o'zicha baho beradi. Siz hukumatga xizmat qilishingiz kerak, deyapti. Hukumatga xizmat qilish oyatni aytsa hukumatga xizmat qilgan bo'ladimi? Oyatni illa man taba va amana va amila solihan, tavba qilgan, iymon keltirgan, amali solih qilganlar sayyubaddilullohu sayyiatihim hasanat, deyapti Alloh taolo oyatda. Qattan bilasiz, Umar Farisi profili musulmon bo'lsangiz oyatdan dalil keltiryapman. Menimcha bunaqangi profillar orqadan turib olib o'ldiraman, qatl qilaman, saroy mullasi deganlarning aksari din dushmani deb bilaman. Birinchi asl qoida, al aslu fitrol aduvullohi meni qoidam bu. Ijtimoiy tarmoqning qoidasi. Facebook ijtimoiy tarmoqlaridagi troll profillar aslida din dushmanlari bo'ladi. Qachonki ular o'zlarining musulmon ekanligini isbotlagandagina ularni biz pok odamlar deymiz. Bu ijtimoiy tarmoqda munosib qoida bu. Bor shaxsiyatlar al aslu baroati zimma. Aslida inson pok bo'ladi. Jinoyat oriziy, keyin jinoyatchi. O'g'ri bo'lsa o'g'ri, fohisha bo'lsa fohisha aybi keyin bo'yniga qo'yilgandagina uni isbot topadi. Aslida har qanday odamni pok deyiladi. Lekin troll profillarini aslida hammasini din dushmani deyish kerak. Hammasini. Qachonki ularning din dushmani emasligi isbot bo'lgandagina, ha, bular din dushmani emas ekan desa, unda to'g'ri bo'ladi. Chunki bu buni nima deydi? Sadduz zaroya qoidasi bor. Zararni oldini olish uchun bularni gapini hammasini din dushmanlarining gapi deb e'tibor qilish kerak. Troll. Buni bu ijtimoiy tarmoqning kattalari ham tasdiqlaydi. Asli shunaqa deydi. Saylovlarda mana shu troll kampaniyalarini ishga solish, bir ishlarni, yangi operatsiyalarni amalga oshirishlikda bulardan foydalanish to'g'ri emasligini Sukerberggacha aytadi. Uzr so'radi chiqib, mana shu troll profillarga qo'yib berganligi uchun. Xalq ovozi degan sahifada, guruhda bir kunda 50 ming odam yo'qolib qoldi, trollar. Umar Farisi, siz din dushmanisiz hozir aslida. Qachon o'zingizni isbotlasangiz, keyin sizni haqiqatda musulmon ekansiz. Musulmon bo'lganligingiz uchun sizga mana bu oyat dalil, aytayotgan gaplaringiz tuhmat, bu tuhmatga qiyomatda javob berasiz deymiz. Tuhmat. O'shaning uchun sukut saqla, sukutni o'sha trollar saqlash kerak. Hodisaga real aktiv harakat ichkarida turgan, harakat qilib turgan odamni sukut saqlash to'g'ri emas. Fitnada mavzuga aloqasiz odamlar sukut saqlash kerak. Kelib gaplasha olmaydi, yuzmangiz ko'risha olmaydi. Muqim Mahmud akamiz juda chiroyli gap gapirdi. Xo'p, haligi odamni jinoiy javobgarlikka tortiraylik. Yaxshi, mayli. Yozaylik. Xo'p, ular o'rganadida Facebook ijtimoiy tarmoqida Umar Farisiyga o'xshagan, Abu Ayyubga o'xshagan profillarni, haqoratlarni yig'adi. O'ldirish kerak, mashinada bosib ketish kerak, undoqida jahannamga tushasan, undoq haqoratni eng oliy nuqtasini qilishgan. U haligi fahshlarni aytmayapman. U fohisha, undoqida mundoq degan gaplar tiqilayotibdi. Shu gaplarni gapirganlarni ham chaqirsa, ularni ham jinoiy javobgarlikka tortiladi. Bu qoida, mana vaziyat qoida bo'yicha. Unda bora olasizlarmi, deyapti Muqim aka. To'g'ri, mantiqiy, ziyoli fikr. Yo'q, kela olmaydi. Nimaga? Umar Farisiyga o'xshagan profillar troll, din dushmanlari, ularning orqasida din dushmanlari jonlar o'tiribdi, jon. Umar Farisiy qo'yib olgan nomini. Musulmonlarning ichida ixtilofni ko'paytirish uchun bular astoydil o'tirib ishlayotgan odamlar.
Shunaqa desak, ehtiyotkorroq bo'lamiz bularda. Qachon bular o'zini isbotlasa, yuzini ko'rsatsa, kelib, "Men mana shu musulmon edim, mana bu narsaga menga ilmiy asosda javob bering" desa, unda gap yo'q, bosh ustiga javob beramiz. Qilayotgan ishimiz kimga xizmat ekanligini baho berishga Umar Farsiyga o'xshagan trollarni haqqi, haddi yo'q. Abdurrahman Ibrahimov degan birodarimiz, domla 8-chi mart shariatda bormi debdilar. Mana shu savolingizni tushunib olishimiz kerak bo'lgan savol, ya'ni 8-chi mart kuni bayram sifatida shariatda nishonlanadimi, ayollarni 8-chi mart bilan tabriklasak bo'ladimi degan ma'noni ifoda qilib yozyapsiz. Bu ma'noda unday gap yo'q. Ya'ni ayollarni bir kun tabriklash kuni qilib e'lon qilib qo'yish yo'q shariatda. Shar'iy nuqtai nazardan yo'q. Nimaga? Chunki shar'iy nuqtai nazardan ayollarni har kuni 8 mart shariat nuqtai nazaridan. Ya'ni bayram. Islomda ayol kishini har kuni hurmatini joyiga qo'yish kerak. Ona bo'lsa duo qilib duosini olish kerak. Ayol bo'lsa ko'nglini olib muhabbatini qozonish kerak. Singil bo'lsa ehtiyojlarini qondirish kerak. Qiz bo'lsa tarbiyasini berish kerak. Oilaga olib kelingan, ko'chadan olib kelingan mukofotlarda ilk avvalo qizlardan hadiya berishlikka o'rganish kerak. Ayol bu ayol. Ayolni islom shariati har kuni tabriklash kerak. Har kuni boshiga ko'tarish kerak. Uni har qanday ehtiyojlariga erkaklar tayyor turish kerak. Mana shu boshqa mamlakatlarda bunday tushuncha bo'lmaganligi uchun ularda teng huquqli bo'lib, erkak ham ishlayotgan og'ir ishlarda, kon ko'mir konlarida ishlayotgan erkakning yonida xotin ham ishlayotganligi uchun, erkak bilan birga xotin ham asfalt yotqizayotganligi uchun charchab ketganlaridan 8 mart kuni shu xotinlarni biroz hurmat qilib qo'yaylik degan ma'noda Dunyo Xotinlar kuni deb e'lon qilingan. Uni yomon ko'rsatish uchun u fohishalar kuni edi, undoqdi, mundoqdi degan gaplar biroz qo'pol gaplar. U ma'no ham bo'lishi mumkin, o'sha kuni janjal qilgan bo'lishlari mumkin, lekin bu mutlaq haqiqatni ifoda qilmaydi. Shuning uchun 8-mart emas, umuman mutlaq islom shariatida aqida ma'nosida savob umid qilinadigan 2 dona bayram bor. Aydul Qurbon, Aydul Adho, Aydul Fitr. Hayit kunlarimiz. Qolgan aqidaga zid keladigan bayramlarni mutlaq shariat inkor qiladi. Aqidaga zid kelmaydigan bo'lsa, ijtimoiy, milliy, vataniy yoki muallimlar kuniga o'xshagan, onalar bayramiga o'xshagan odamlar o'zlari qandaydir tashkil qilsa, unga shariat qattiq gapirmaydi. Qisqa qilaversin. Bizni dinimizni buyruqlari emas deydi. Alhamdulillah. Umar Farisi, ha, qattiq jinoyat, juda buyuk jinoyat. Buni hamma aytibdi jinoyatligini. Bu buyuk qattiq jinoyatni hamma joyda qilib turishibdi. Bu xotin o'sha hayot baxtiyor o'g'lini Rasulullohni haqorat qilgan gapini tarjima qilib qo'ygan bu. Bu ham xato qilgan, lekin haqorat aslida hayot baxtiyor o'g'lidan bo'lgan, Rasulullohni ham haqorat qilgan bu. Ikki xotinlilikka qarshi chiqadigan xotin qullar degan. Payg'ambar alayhissalom Alining ikkinchi xotin olishiga qarshi bo'lganlar. Nima deysiz? Shu gapga nimaga javob bermayapsizlar? Umar Farisi, bismillah. Nimaga javob bermayapsizlar? Bu gapga nimaga hayot baxtiyor o'g'lidan talab qilmayapsizlar? Nimaga Rasulullohni Hazrat Aliga ikkinchi xotin olishiga qarshi chiqqanlarini u xotin quli deb yozyapti. Hayot baxtiyor o'g'li u bir xil ish qilgan. U bilib turib qilgan. Bunisi ham bilib turib qilgan bo'lsa ham, bu kelib tavba qildim, uzr, men bilmasman, qilgan xato bo'lgan bo'lsa uzr deb so'radi. Ancha ko'p gapirmoqchi edi, menimcha ulamolarimiz ko'p gapirma, uzrni so'ra bo'ldi deyishdi. U uzrdan ham turli xil kombinatsiyalarni o'ylab chiqishyapti. Mana kombinatsiya yo'q. Hayot baxtiyor o'g'lidan kutyapmiz u. Tavba qilsin, oilaviy tavba qilsin iloji bo'lsa shular.
ashab. Farhad Salahuddinov birodarimiz ancha tushundim debdilar. Alloh taolo fikrlaringizni teran, qalbingizni sog'lom ushlab borishingizga yordamchi bo'lsin. Hammamizga sog'lom qalb kerak. Illa man atalloha biqalbin salim deydi Alloh taolo. Qiyomat kunida Allohning huzuriga faqat sog'lom qalb bilan borganlargina qutuladi. Sog'lom qalb shu. Aytilgan gapni samimiy, voqelikka to'g'ri tushunsangiz sog'lom qalb shu. Har bitta gapdan ilmo qidiraversangiz, har bir gapning teskarisini olaversangiz, men yarim soatdan ko'p voy uzr so'ragin, noto'g'ri qilding, qilgan ishing xato deb gapirib, uzr so'ragandan keyin endi bu mavzu to'xtasin desam, tarafini olyapti deyshibdi. Ataylabdan ilintirishyapti, harakat qilishyapti. Men shunaqa narsa noto'g'ri. Samimiy bo'lish kerak, bor vaziyatdan kelib chiqib, bor vaziyatni to'g'ri tushunish kerak. Aytayapman-ku, ularning usuli, ularning tarozusi bilan o'lchasak, Fazliddinni kecha aytgan, bugun aytgan gapi kufur. Fazliddinning tarozusi bilan o'lchasak. Qur'ondan bir oyatni olib tashaylik bo'lmasa deyapti. Haqoratmi, haqorat zohirda. Nimaga shunaqa dedi, so'raylar-chi Fazliddindan? Fazliddinga savol. Meni savolimni yetkazinglar, biladigan yaqin birodarlar bo'lsa. Men biror marta hali Fazliddinni haqorat qilganim yo'q. Shar'iy ilmiy asosda uning qilayotgan xato ishini aytayapman. Lekin u meni mendan eshitmagan, meni oilamda bo'lgan ba'zi tuhmat, buxton, montaj, shantaj ishlarini o'sha qandaydir buzuq provokatorlardan eshitib olib, u bolasini tan olmabdi, anaqa bo'pti, manaqa bo'pti deyishyapti. 100% xato, yolg'on, tuhmat gap. Al-waladu lil-firosh hadisini necha marta qaytarib takrorladim men. Menga qilingan fitna nazariyalari, qilingan xurujlarni o'zim yaxshi bilaman, atrofimdagilar yaxshi biladi. Bu mavzu bo'yicha qonuniy asosda menga qilgan tuhmatchining bo'yniga sen tuhmatchisan deb qonuniy asosda sud ijro qilgan, peshanasiga yopishtirgan jinoyatini. Bularni bilmasdan turib, bu shaxsiy adovat bularning qilayotgan faoliyatlarining misi chiqib qolyapti. Tagida nimadir maqsadi borligi chiqib qolganligi uchun meni yomonotlik qilishyapti. Yomonotlik qilishlik uchun fohishadan ham, buzuqdan ham, otarchidan ham informatsiya olishyapti. Ular aytgan gapni, ya'ni yugurib kelib orqamdan qordimga tepdi desa, shuni yozishyapti. Soqolli odam bilan kelib uribdi, ikkitasi bitta bo'lib deyishyapti. Mendan so'rashmayapti, eshitishmayapti meni. Nimaga? Qalb toza emas. Qalbida g'il bor, g'ash bor. So'ranglar, xuddi shu gapni Fazliddindan so'ranglar. Nimaga Qur'ondan u oyatni olib tashaylik deyapti? Nimaga? Qur'ondan bir oyatni olib tashaylik desa odam kofir bo'ladi. Haqiqiy ma'noda. Yo'q, men bu ma'noda gapirayotgandim deydi, gapirsanglar. Xo'p, senga mumkin ekan-ku manaqa ma'noda gapirish. Bizga ham mumkinmi shunaqa ma'noda gapirish? Bizni ham gapimizda yaxshi tomonidan yaxshi gumon qilishlikka shariat bizga ham haq beradimi? Yo'q, faqat chetda yurgan, Turkiyaga qochib ketganlarda haq bo'ladimi? Ichkarida qolib ketganlar haqqi yo'qmi? Monopoliya deyapsizlar, saroy mullasi deyapsizlar, din furush deyapsizlar. Ha, dindan foydalanish din furushlik sizlarga qilayotgan ishlar din furushlik-ku. Odamlarning miyasini chalg'itayapsizlar. Tutunning ustiga benzin sepyapsizlar. Bundan ehtiyot bo'linglar birodarlarim. Alhamdulillahi robbil alamin. Kofeni chotki damlashibdi lekin. Aka, lekin Rasulullohning himoyachilarini troll deyishdan oldin biroz fikrlang. Umar Farsi dahshat falsafa gap gapirib tashabdilar. Bu gapni menimcha doktorski qilsangiz bo'ladi. Umar Farsi trollar Rasulullohning himoyachilari ekan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni himoya qilishlikka trollarga ehtiyoj bor ekan. Oho, Rasulullohning himoya qiladigan qomatdi yer yuzida. Trollar himoya qilyapti ekan.
Umar Farisi, u himoya emas, u Rasulullohning ummatiga zarar beryapsizlar sizlar. Bizni ahmoq deb o'ylayapsizlarmi? Yo'q. Abu Zaynab degan birodarimiz, assalomu alaykum domla, aqiqa qanday amal? Ba'zilar sunnat, ba'zilar mustahab deydi. Makruh ham deyishgan, shunga siz nima deysiz debdilar. Ulamolar, fuqaholar o'rtalarida ixtilof bor. Jumhur ulamolar sunnat deydi. Jumhur ulamolar sunnat, ba'zilar muakkada, ba'zilar vojib ham deydi. Bizda Hanafiylar qiziqligi bid'at deydi, mutaaxirlari. Yo, mutaqaddimlari, qadimgi ulamolar. Zohir rivoyani musanniflari Imom Muhammad rahimahulloh Abu Hanifaning ilk shogirdlaridan. U kishi bid'at ekanligini Abu Hanifadan rivoyat qilganlar. Bid'atligi nima? Asli jonliq so'yish, jonliq so'yish. Jahiliyat davrida bo'lgan. Makka davrida o'zining buti uchun jonliq so'yardi odamlar. Tug'ilgan chaqaloqqa nisbatan jonliq so'yishardi. Tug'ilgan chaqaloqni qo'llab-quvvatlash uchun. Boshqa narsalar uchun safardan kelsa jonliq so'yardi, safarga chiqsa jonliq so'yardi. Bunga o'xshagan so'yish amallari ko'p edi. Keyin shariat Fasolli li robbika vanhar oyati bilan qurbonlikni vojib qildi. Qurbon bayrami kuni qurbonlik so'yishlik vojib bo'ldi. Hanafiylar aytadiki, mutaqaddimlari, Abu Hanifa, u kishining shogirdlari ko'p mazhab ichidagi zohir rivoya, dastlabki matnlarda o'sha qurbonlik so'yishlik amali joriy shariatda shar'iy asosga ega bo'lgandan keyin uni so'yish bilan bismillahi allohu akbar bilan so'yib Alloh uchun taqarrub hosil qilish uchun qilingan ibodat, har bir tukiga alohida ajr kaforat va'da qilingan amal o'zidan oldingi barcha jonliq so'yishlarni nasx qildi deganlar. E'tibor beryapsizmi ulamolarning usulini? Nasx bo'lganligini aytishgan qolganlarini. Jumhur bo'lsa yo'q deyishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Hasan, Imom Husaynga tug'ilganlarida kabisha so'ydilar, bitta qo'y so'ydilar, ikkita so'ydilar. Ikkita so'yinglar dedilar falon rivoyatda, rivoyatlari ko'p. Men bir kitobcha qilgan edim, Alloh nasib qilsa shuni chiqarish kerak. Aqiqaning haqiqati degan, unda batafsil to'xtalilgan edi. O'sha joyda keltirganmiz ko'p narsalarni. Alloh nasib qilsa duo qilib turinglar, shu chiqsa, bu foydalanarli bo'ladi inshaalloh, Alloh manfaatli qilsin. Ular o'sha hadislarni keltirishgan. Keyin bizni Hanafiy ulamolarimizning mutaaxirlari keyingi mutaaxir ulamolar qayerdan boshlanishligi to'g'risida ixtilof bor Hanafilarning o'zida. Usul qoidalariga ko'ra sunnat mustahab amal sifatida aqiqani shar'iy nuqtai nazardan savobli ish ekanligiga fatvo berishgan va alayhi fatvo bo'lgan. Mana shunga fatvo bo'lgan, ya'ni bizni Hanafiy ulamolarimiz ham jumhurning qavlini olgan. Bu mazhab o'rtasidagi bag'ri kenglikka misol bo'ladi shu ham. Boshqa mazhabning sahih hadislari idza sahhal hadis va huwa madhhabi qoidasiga ko'ra kelgan hadislar boshqa nasxning da'vosidan ko'ra ummatga foydaliroq falon usuliga ko'ra joiz ekanligini aytishgan va mutaaxirlarning qavliga ko'ra bugungi kunda Hanafiylar ham aqiqa so'yishligi joiz sunnat amallardan. Aqiqa bola balog'atga 7 kunga qadar so'yiladi. Ba'zilar 60ga kirdim, menga aqiqa qilinmagan ekan, aqiqa qilaman deydi. Ulamolarimiz indamaydi. Nimaga? Yaxshiliklarda yuqtafar deydi ulamolar. Yaxshiliklarda ko'p narsaga ruxsat beraverish kerak. 60ga kirganda ham men aqiqa qilinmagan deb qo'y so'ysa kambag'allar foydalanadi. Kambag'allarga manfaat borligi uchun uni yo'q, sen so'yma deyma deyishadi ulamolar. Yaxshilik qilyapti, xayriyat qilaversin. Har na bir kambag'al manfaatlanib qoladi deyishadi. Lekin aslida aqiqaning asli tug'ilgan go'dakka yo 7 kunlikda, yo 14 kunlikda, yo 21 kunlikda qo'y so'yishligi afzal. O'g'il bo'lsa 2ta, qiz bo'lsa 1ta. O'g'il bo'lsa 1ta so'ysa ham mayli. Shu kunlarda. Lekin bu kunlarga ulgura olmay qolsa, to balog'atga 7 kunga qadar so'yib aqiqasini uning bolaning nomidan so'yishlikka joiz bo'laveradi. Aqiqaning go'shti xuddi qurbonlikka o'xshab 3ga bo'linadi. Qurbonlikka shart qilingan taqsimot bunga ham qilinsa mustahab amal hisoblanadi. Inshaalloh buni hammasiga batafsil kitobda to'xtalingan. Alloh nasib qilsa chiqsa foydalanamiz.
Ali Ali yana aytibdilar. Lekin ulamolar Allohning ochiq oyatini o'zgartirib fatvo berayotgan bo'lsa-chi, deyaptilar. Bo'lsa-chi, bu gumon bu. Sizningcha shunaqa bo'lsa, bo'lishi mumkin sizningcha. Aslida unaqa bo'lmasligi mumkin. Chunki ulamo bo'lsa, ahli ilm bo'lsa, oyatni buzib fatvo bera olmaydi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning misollari bunga yorqin dalil. Holatga qarab ba'zan oyatga amal qilmagan Hazrati Umar radhiyallohu anhu Madinada ocharchilik bo'lganda 4-6 tacha bola 2-3 ta tuyani so'yib, o'g'irlab olib ketib, bo'shini yeyishadi. Shunda o'g'ri olib kelishadi. Qo'lini kesish kerak. Oyat turibdi Moida surasida. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Alloh. Oyat turibdi. Hazrat Umar nimaga o'g'illadiring tuyani deganlarida ochidik dedi. Ocharchilikdan chidamasdan o'g'irladik deyishdi. Shunda Umar nima dedilar? Biz davlat o'laroq xalqni bu holatidan olib chiqib keta olmadik, ta'minlab bera olmadik. Endi bular o'g'irlikka majbur bo'lib o'g'irlab qo'ydi. Qo'lni kesmaymiz, bu yil kesish yo'q dedilar. Qorni miqdorida o'g'irlaganga kesmadilar. Ali Ali, siz Hazrati Umarni ochiq oydin oyatni o'zgartirib fatvo beryapti. Diyolaysizmi? Zohirdan diyolaysiz siz. Lekin masalaning tub mohiyatiga ahamiyat bersangiz, Umar shariatning maqsadlariga amal qilyapti. Siz zohirdan sizning fikringiz, tushunchangiz shuning uchun jaholat tushunchasida chegaralar qolaveradi. Siz ilm o'qib, o'rganib, shariatning maqsadlarini yaxshi teran anglab yetsangiz, nima maqsad, nima asosda aslida u oyatni buzmayotganligini, aslida bu maqsaddan chetlanmaslik uchun bu ishni qilayotganligini keyin tushunib yetasiz. Ungacha tushuna olmaysiz. Bu tushuna olmaysiz. Shuning uchun ilm o'qimagan narsada hukm chiqarmaslik kerak. Muhammad Ali Toshmatov 8-chi bab haqida javob berdik. Sirat musobaqasi haqida tashakkur aytdilar. Muhammad Salom, savolingizni ko'rmadim shekilli. Zafar Mavlon, jirit otayapsizlar, zil taqib o'ynayapsizlar deng, deyaptilar. Turkcha gaplar bular. Turk bizni tillamiz o'z aslida. Bizdan ketgan odamlarning tillari shakllanib, hozir turklarniki biroz o'zgarib ketdi. Turklarni qoidalaridan, gaplaridan. Savollarimiz qolmagan shekilli. Umid Kamilov, Navroz haqida ham bir to'xtalib o'ting iltimos debdilar. Shu 8 mart, Navroz, Yangi yil kunlarida e'tibor bersangiz, Umid Kamilov sizga tegishli emas. Umumiy ijtimoiy ong haqida aytaman. Odamlar jonlanib qoladi, g'imirlab qoladi. Nimaga? Bu haqida ixtilof mashhurda. Din borasida men bir narsani bilaman, savol beradida savolga ilmiy asosda javob berib, buning xulosasi mana shu desangiz, yo'q, mana unda manaqa fatvo bor-ku deydi. Bu insonning shaxsiy maxfiy shahvati hisoblanadi. O'zi boshqa mavzularda, masalan, meros masalasida, meros masalasi eng
dolzarb mavzulardan hech kim so'ramaydi. Onda sonda bir-bir so'rab qo'yishadi. Ming afsuslar bo'lsinki, meros ilmini rosa yaxshi o'rgansangiz ham, bir yildagin esdan chiqib turaveradi. Nimaga? So'ramaydi odamlar. Vaholanki birovning haqlari birovlarga o'tib ketayotgan mavzu. Lekin Navro'zni so'rashaveradi, bayramni so'rashaveradi, yangi yilni. Uni so'ramasangiz ham, indamasangiz ham, uning kavlaydiganlari kavlab, suv quyadigani suv quyib, bukaga buka degani bukib, kutadigani kutib o'tiraveradi. Bir kishi yozyapti menga, yangi yilni qanaqa qilib kutib olishimiz kerak deyapti menga. Men uxlab kutib olishimiz kerak dedim. Musulmon bo'ldi, soddagina gap shunda, shuni so'rayvermaslik kerak. Aytdik, mehmat tilab aytyapmiz, yangi yil, Navro'z, bular aqidaga tegishli bo'lsa joiz emas. Milliy bayram sifatida kimdir nishonlayotgan bo'lsa, bizga aloqasi yo'q, nishonlayversin. Bizning ikkita bayramimiz bor dedik. Bo'ldi-da, buni ha deb so'ray bilish to'g'ri emas. Mana Ali yana so'rayaptilar. 8-mart nishonlash halolmi, harommi, mubohmi deb. Sabr tog'a Yevropadan bizni kuzatayotgan ekanlar. Alloh taolo safaringizni bexatar qilsin. Barcha musofir birodarlarimiz, musulmonlarimizga Xudo taolo o'zi safarlarini bexatar, harakatlariga barakot, ishlariga g'animat, tan jonlariga sog'lik, duolariga ijobat, ibodatlariga maqbuliyat bersin. Safarda yurgan birodarlarimiz bizni ham duolaringizda esdan chiqarmanglar, duoda eslanglar. Ummat birdamligi, ummat quvvati, kuchi Xudo taolo o'zi rivojlantirsin. Barchalarimizni shariat amallariga amal qilib qolishimizni, Alloh subhanahu va taoloning roziligini topib qolishimizni o'zi nasib qilsin. Talha Ubaydulloh, domla futbol qachon yana debdilar. Bizga mos raqib topsanglar o'ynayveramiz. Futbol bu bizi birodarlarimizga 3ta ko'p to'p berdik. 3tadan keyin yana ular bizga 2ta urdi. Biz 11ta uribmiz. Komandamiz haqiqatda kuchli. Bu mubolag'a qilib gapirmayapman. O'yinchilarimiz yaxshi, yaxshi futbol komanda bo'lsa o'ynaymiz. Alloh nasib qilsa Andijonga chaqirilganmiz. Keyin O'shga o'tish rejalarimiz bor. Biz borgan joyimizda doim ma'lum bo'lib qolamiz. Ya'ni jonli muloqotlarda bildirib turamiz. Inshaalloh futbollarimiz davom etadi. Jamshidbek Yakubov degan birodarimiz, ustoz, bizning diyorlardan chiqqan ulamolar haqida payg'ambarimizdan bashoratlar bormi debdilar. Bu bashoratlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ishoralari to'g'risida ba'zi rivoyatlarni keltirishgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Salmon Forisiyning yelkasiga urib, buning zurriyotlaridan chiqqan zotlar ilm surayyoda bo'lsa ham olib keladi degan ma'noda bashorat berganlar. Shuni ba'zi ulamolar ajam o'lkalarining ulamolariga bashorat deyilgan. Undan tashqari ilm ma'nosi shunday bir ma'noki, sendan harakat, mandan barakat degan maqom aynan ilmga tegishli. Ya'ni ilm ham bir rizq, lekin moddiy rizqdan ko'ra payg'ambarlardan qolgan meros sifatida e'tirof qilinadi. Bunga arab, ajam farq qilmaydi. Kim qanchalik ixlos bilan harakat qilsa, Haq subhanahu va taolo unga o'shanchalik barakotni beraveradi. Tarix bunga misol. Qur'oni Karimning nuzuli arab yarim orolida bo'lgan bo'lsa-da, uning tatbiqi, tahlili, uning ilmiy asosda dunyoga tarqalishi ajamlarning qo'lida bo'ldi. Sahobalar o'rtasida juda katta fitnalar bo'lib, bir-birlari o'rtasida kelishmovchiliklar Makka mukarrama, Madina munavvaradan ularni hijrat qilib chetga chiqib ketishga majbur qilgani bir ma'noda achinarli holat bo'lsa-da, lekin ummat uchun juda katta foyda bo'ldi. Chunki sahobalar yulduz deb edilar. Sahobalar Alloh subhanahu va taoloning yer yuzidagi tirik Qur'onlari edilar. Ular borgan joylariga Qur'on, hadis ilmlarini ekib tashlashdi. Natijada ajamdan harakat qilgan ulamolar
ilmning hamma sohasida boshqalarga peshvo bo'lib ketdi. Muhaddislardan Imom Muslimni arab ekanligiga ko'pchilik ittifoq qiladi. Qolganlarini Sihoh tis'ani 6 tagami yaqin, 7 taga yaqin ajam. Imom Buxoriy, Imom Nasoiy, Imom Termiziy bular hammasi bizning mamlakatda odamlari. Abu Dovud bu kishi ham ajamlardan. Nafaqat hadis ilmlari, fiqh ilmlarida ham ajamlar pesh. Hidoya Marg'iloniy buyuk zot. Bu zot Hidoya asarini yozib tugatgunga qadar roza tutgan ekanlar. Ixlosni qarang-da, harakat sandan harakat, mandan barakat shu. Shu kitobni tugatgunga qadar roza tutgan ekanlar, tutgan rozalarini ayollarga bildirmagan ekanlar. Ixlos qilib Alloh uchun qilganlar uchun. Undan tashqari Qur'on qiroatini o'rganing. Qur'on qiroatida ma'lum bir qorilarning imomlardan tashqari aksarlari ajamlar. Imom Shotibiy bu Andalus Ispaniyaning odamlaridan, bobolarining bobosi ispan bo'lgan. Arab emas, mutlaq ajam xalqiga tegishli. O'zlari ko'zlari a'mo odam, ko'r odam Shotibiy. Qiroatlarni hammasini to'plab, matn qilib, bitta matnga jamlab qo'yganlar. Shotibiyni yaxshi yodlasangiz, 10 ta qiroatni yod bila olasiz. Ya'ni bu kimni qiroati qanaqa o'qib ketaverasiz. Ya'ni bu nimani bildiradi? Birodarim, sizni qoningizda din uchun xizmat qilishi mumkin bo'lgan katta bir shijoat yotibdi. Faqat uxlab yotibdi u. Uni uyg'otishimiz kerak. Harakat qilsak Alloh subhanahu va taolo beraveradi, shuni bilishimiz kerak. Sandan harakat, mandan barakatni biz tushunchasini moli dunyoga burib qo'yib, juda past tushunib qoldik biz. U moli dunyoga aloqasi yo'qki bu gapni. To'xtamasdan, ittirobdan kechgacha og'ir mehnatda ishlab ham harakat qilib barakat topmayotganlar bor axir. Biz harakatni nimaga yo'naltirishimiz kerak? Ibodatga, taqvoga, ilmga yo'naltirishimiz kerak. Ilm o'qi desangiz, peshonasi tirishadi. Lekin ijtimoiy tarmoqda live-ga o'tirib olib turib ulamolarni tanqid qiladi. U ulamo undoq, bu olim bundoq. Bu bo'lmaydi-ki, birodarlar. Noto'g'ri narsa-ki bu. Shu narsalarga e'tibor qaratish kerak. Ilm o'sha payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bashorat qilgani nafaqat millatlarga, balki ilmning o'ziga bashorat berganlar. Al-anbiya al-ulama varasatul anbiya الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا علما ومن أخذه أخذ حظا وافر دیگر. يعني علماءlar أهل ilmlar پیغمبر علیه الصلاة والسلام حقارت qilganlarni ne kadar yomon jirkanch odam deb bilgan u birodarim ulamolarni haqorat qilayotganlar ham bir ma'noda ahli ilmlarni haqorat qilganlardan nasibasi bir ekanligini bilish kerak. Chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam ulamolarni payg'ambarlarning merosxo'rlari deyaptilar. Payg'ambarlar dirham va dinor, tillo, kumush meros qoldirmaydi. Fatima onamiz Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga otamdan qolgan falon yerni meros menga berasan deganda Abu Bakr Siddiq shu hadisni aytganlar. Payg'ambarlar meros qoldirmaydi deganlar. Ulardan qolgan tarika sadaqa bo'ladi deganlar. Payg'ambarimizning qolgan yerlarini olib sadaqa qilib olganlar. Fatima onamiz bilan o'sha joyda ozgina kelishmovchilik bo'lgan. Bu tarixda bor, men voqeani aytayapman. Lekin payg'ambarlardan qoladigan meros ilm, birodar. Ilm olgan odam sizga shaxsiyati yoqadimi, yoqmaydimi? Ilmga chaqirayotgan odam sizga adovatingiz bormi? Lekin uni haqorat qilishda ehtiyot bo'lish kerak. Ahli ilmning ustidan dinni haqorat qilish ko'zlanadi, maqsad qilinadi. Ahli ilm bu jahannamga ham jannatga ham ko'prik bo'ladi. O'sha ko'prikda ulamolarni tepib jahannamga itarib yuborishga harakat qilmaslik kerak. Biroz ko'zni ochish kerak. Aytayotgan, gapirayotgan gaplarimizni ma'nosiga e'tibor berishimiz kerak. Albatta, anbiyolar ilm meros qoldirishgan. Kimda kim ilmni olsa, vafir nasibani opti. To'la to'kis.
haqiqiy nasibani qo'liga kiritdi deganlar. Shuning uchun bu narsalarga jiddiyroq e'tibor qaratish kerak. Faqat payg'ambar alayhi salatu vasallamni haqorat qilsa jahlimiz chiqishligi, eyvalloh, Alloh qabul qilsin, bu to'g'ri. Bunaqa shijoat rashkimiz bo'lish kerak. Lekin ulamolarni haqorat qilayotgan kim bo'lishdan qat'iy nazar, minglab odamlarga ustozlik qilgan ulamolarni Rayhon o'ldi deb e'lon qilayotgan, mihrobda turib musulmon ummatiga halol haromdan da'vat qilib turgan ahli ilmlarni rahmatulloh domlani la'natulloh deyotganlar, payg'ambar alayhi salatu vasallamni haqorat qilishlikning safidagi odamlar, bir xil shular. Yo, farqi bor desangiz, keling menga isbotlab bering, men kechirim so'ray ummatga oldiga chiqib, noto'g'ri gapirib qo'yay deyay. Tuhmat bilan, bo'xton bilan o'zlari, o'zlarining shaxsiy tushunchalari bilan xulosa chiqarib, bu shunaqa demoqchi bo'ldi bu. Mana shu demoqchi bo'lganligi uchun bu tog'ut, malay, saroy mundasi deyapti. To'xta, unaqa demoqchi emaski. So'rasan, oldin kelib o'tirib gaplash, yo'q, so'rashga imkoniyating yo'qmi? Nima qilasan? O'zing aralashmagan narsaga qiyomatda mas'ul bo'lishdan qo'rqmaysanmi? Mana bu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Birodarlar, suhbat cho'zilib ketdi. 2 soatga borib qopmiz. Savol-javob mavzulariga yana qaytamiz. Bu ashariy mubashshara suhbatimiz biroz to'xtab qoldi. Inshaalloh unga ham to'xtalamiz. Alloh nasib qilsa, qolgan savollarga javob bera olmay qolgan birodarlarim, ma'zur tutasiz, to'g'ri tushunasiz. Inshaalloh umrimizdan bo'lib tursa, hayotimiz davom etib tursa, suhbatlarimiz davom ettiramiz. Hayajonga ko'p berilmasdan aqlimizni sovutib, sovuqqon aql bilan sekin astalikda dinimizni o'rganib borishimiz kerak. Inshaalloh bir kun keladi, dinimiz albatta bu mag'lub bo'lmaydi. Odamlar aytadiki, islom musulmonlar orqada qolib ketgan deb. Yo'q. Bugungi kunda islom ummatining harbiy sohasi, moddiy sohasi biroz orqada qolgan xolos. Lekin boshqa sohalarda, oila sohasida, ijtimoiy sohalarda, madaniy sohalarda, juda ko'p sohalarda hanuz islom ummati peshvo, pesh hozir. Oila masalasida butun millatlar musulmonlarga havas qiladi. Teologiya mavzularida, islomning haq ekanligida maydonda g'olib millat musulmonlar, musulmonlarning fikrini, nazariyotini hali hanuz yengasha olmayapti, yenga olmaydilar ham. Chunki islom ummatining teologiyasi, uning fikriy asoslari ilohiy maslarga suyanadi. Ming afsuslar bo'lsinki, ichimizdan bizni islomimizni xunuk ko'rsatayotganlar o'zimizga qarshi zarar beribdilar. O'tgan safar bir misolni aytdim. Misol uchun, butun boshli Yaponiya millatini musulmon bo'lmasligini xohlash, butun boshli Yaponiya xalqini islomga nisbatan nafratli nazarda tarbiyalash, shakllantirish uchun nima qilish kerak? IShID degan jamoani qo'liga Yapon jurnalistini topshirish kerak. Ular Yapon jurnalistini qaytga olib, kallasini olib YouTube ga qo'yib, butun dunyoga ko'rsatish kerak. Bundan ortiq zarar bo'ladimi islomga? Islom shumi? O'sha troll profillarning maqsadlari shu. Shunaqangi islom shakllantirish kerak. Abdurahim Shoshiyni ko'ryapsizlarmi hech? Gapini eshityapsizlarmi? U gapira olmaydi, ularning ovoz tonlari sal boshqacharoq. Odamlardan xijolat qiladi gapirishga. Yozyapti ular. Nima deyapti? Mashinada bosib ketsa ham savob bo'laveradi deyapti. Qatliga, jinoyatga shariat nuqtai nazaridan sulton qilishi kerak bo'lgan ishni fatvosini beryapti. Bog'iy bular. Shariat nuqtai nazaridan bular agar shariat agar qonun asosida bularni jazolaydigan bo'lsa, o'ligiga janoza o'qilmaydi ularni. Bog'iy shariatning nuqtai nazaridan jinoyatga odamlarni tashviq qilyapti. Mana shu narsalarga uchmaslik kerak. Biz samimiy islom madaniyatida davom etishimiz kerak. Inshaalloh ulamolarimizga ergashsak hammasi yaxshi bo'ladi. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.